Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Men endi bugungi ko'rsatuvimizni bir tahlikali xabarlardan boshlamoqchiman. 23 fevral kuni Farg'ona viloyati Farg'ona tumanida fuqaro qishi Lacetti avtomashinasini Vodil Farg'ona avtomobil yo'lini 7-chi kilometrda boshqarib ketayotgan bo'lgan va u o'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanayotgan Matiz avtomashinasi bilan to'xtalib ketgan. Matiz avtomashinasidan 3 kun chiqib yong'in sodir bo'lishi oqibatida yo'lovchi ayol joyida vafot etgan. Keyin Matiz yo'lovchisi ham borib shifoxonada yotqizilgan, og'ir. Yoki masalan Malibu rusumli avtomobil Rishton ko'chasi to'qimachilar ko'chasida ketayotib qatnov qismini velosipedda kesib o'tayotgan bir fuqaroni urib yuborgan, u joyida halok bo'lgan. Xullas, agar biz ommaviy axborot vositalarini kuzatadigan bo'lsak, har kuni go'yoki bir frontdan kelayotgan xabarlarni o'qiymizda, u yerda avtohalokat bo'ldi, bu yerda 3 kishi o'ldi. Chiroqchida Damas'ni ko'tarib chiqayotganda katta tezlikda kelgan Kamaz uni qutqarayotgan 2 odamni bosib ketdi. Bu juda ham nima deydi, tahlikali, juda ham tashvishlanarli hol. Shuning uchun biz bugun sizdan taklif qilganimizning asosiy maqsad mana shu yuzlab begunoh odamlarni hayotiga zomin bo'layotgan avtohalokatlarni sabablari va ularni oldini olish va shuningdek biz ijtimoiy tarmoqlarda juda qizg'in, keskin muhokama qilinayotgan ba'zi bir mavzularda ham mana sizlarning roziliklaringizni oldik, birgalikda muhokama qilamiz. Qani bir hisob kitoblarga o'tsak, O'zbekistonda o'tgan yili qancha avtohalokat sodir bo'ldi, qancha odam afsuski olamdan o'tdi, qancha odam nogiron bo'ldi va qancha oilalarga domla juda og'ir musibat keltirdi. Buni boshiga tushganlar biladi. Marhamat. 2020 yil davomida respublikamiz hududida yo'l transport hodisalari soni 6982 tani tashkil etdi. Ularda halok bo'lganlar, demak, 1962 ta tan jarohati olganlar 6591 tani tashkil etgan. Yil davomida, 2020 yil davomida. Bu albatta o'tgan yilga nisbatan ancha kamaytirishga erishilgan har bitta yo'nalishimiz bo'yicha, lekin mana yuqorida ham ta'kidlab o'tdingiz, bu har bitta yo'l transport hodisasi bu fojia. Jamiyatimiz, bir oilamiz uchun katta fojia hisoblanadi. Yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida amaliy tashkiliy chora-tadbirlar belgilab, har bittasiga alohida yondashgan holda mana bosh boshqarmamiz tashabbusi bilan keyingi yilda shunaqa narsa joriy qildikki, yo'l transport hodisasi sodir bo'ldimi, demak, shu yerdagi mahalla raisi, yo'ldan kim shu yerga mas'ul, barcha tashkilotlarni shu yerga jalb qilgan holda shu yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablarini o'rganishni yo'lga qo'ydik. Shuning natijasida mana 2020 yil davomida yo'l transport hodisalari 12.5-14% kamayishga erishildi. Yildan yilga yo'llarimiz qancha ko'payishiga, transport hodisalarimiz qancha ko'payishiga qaramasdan, umumiy olganda yo'l transport hodisalarimiz 10-12-15% kamayib kelyapti. Barcha yo'nalishlarimiz bo'yicha biz albatta har bitta yo'l transport hodisasini alohida yo'nalishlar bo'yicha tahlillarni olib boramiz. Demak, bu bolalar ishtirokidagi haydovchilar aybi bilan boshqa yo'nalishlarimiz bo'yicha tahlillar boradi. Har bitta yo'nalishlarimiz bo'yicha yo'l transport hodisalari soni ancha kamayishga erishib kelmoqda. Lekin bu yuqorida ham ta'kidlab o'tganim, har bitta dona yo'l transport hodisasi bu jamiyatimiz uchun zar uchun ham katta fojia hisoblanadi. Bitta o'lim hamma narsani o'rnini to'ldirsa bo'ladi-da. Ertaga pul ham topsa bo'ladi, uy ham qursa bo'ladi. Hamma narsa, lekin o'lgan odamni qaytarib kelib bo'lmaydi. Domla, sizga murojaatim. Mana hozir ko'ryapsiz, Davlat avtomobil inspeksiyasi xodimlari o'zini oxlaganday qilyapti, chunki biz yo'l transport hodisasi sodir bo'ldimi, darrov bularni bo'yniga qo'yamiz-da. Lekin bu, menimcha, bu butun jamoatchilikni vazifasi nima bu? Qanaqasi? Hozir bular bir o'zi oldini olmaydi, menimcha. Birinchidan, bularning gapida ham jon bor, oldini olamiz deyishyapti-ku, lekin xatti bu harakat bilan oldini olmaydi. Buni oldin shu jamoatchilik madaniyatini o'stirish kerak. Har bitta farzandni maktabdan boshlab o'sha haydovchilik anaqasini ham shaffoflashtirishingiz kerak. Hali ekzamenlarni ham. Azgina shunga qarab shu jamoat tartibida jalb qilsak, qachonki farzandlarimiz mana bu ko'chada mana bunaqa qoida,
piyodaga mamlakat qarash kerak, mashina haydaganda buna qilish kerak. O'shanga fikrlab chet elga o'xshab madaniyat oshadi. Zo'rlasangiz ham besh qo'l bo'lmagan joydan o'tmaydi chet elda. Mashina bo'lmasa ham o'tmaydi. Ha, shunday qarab turadi. Qizilmi to'xtaydi. Alta yugurib o'tish yoki qadam osib o'tish bunday ko'p qo'ygan taqiqlangan joydan o'tishlik yo'q. Bu yerda ikki taraflama aybdor. Birinchida piyoda ham ko'p aybdor bo'ladi. İyi o'zlar haydovchilar ham. Haq haydovchi sifatida aytaman. Uncha-muncha ahamiyat bermaymiz, bu ahamiyatlikda hammasi kelib chiqadi. Shuning uchun o'zlar ham misol uchun kak bizlar ham jamoat tartibida bularga qanaqadir rivojlantirish kerak, xalqni ham ko'tarish kerak. Nimaga bular ishlaydiki, boshqa odam ishlamaydi? Xalq hozir sir paytda drujinniki bo'lgan. Okay. Hech qanaqa manfaatsiz, hech qanaqa pulsiz yordam bergan. Agar bularni uspet qilayotgan bo'lsa yoki targ'ibot ishlari olib borayotgan bo'lsa, shuni ko'paytirish kerak. Jiras ko'payyaptimi, jinoyatchilik? Shunga qarab targ'ibotni ham kuchaytirish kerak. Juda kuchli rejim bo'yicha kuchaytirish kerak. O'shani sal kamayadi, madaniyat saviyasini oshirish kerak. Faqat shuni miyasiga quysangiz, o'sha ongida qoladi. Chalakparchi qilib gapirsangiz, u esida ham qolmaydi. Buni oxir oqibat nimaga aylanib kelishini ham bilmaydi. Misol uchun bitta bular ham emas, bizlar ham emas. Misol uchun domlalar ham o'tdi ham informatsiya yetkazilgan joy domlalar ham ancha yetkazish kerak. Domlalar ham harakat qilish kerak. Shu jumaga chiqdimi, 1000-2000 odammi? Bu o'zingni ma'ruzingni qilganda, o'zing hayoting to'g'risida mana bu ham gunoh. Mana bunaqa qilsang yaxshi bo'ladi. Mana bu savob deb darshida qilish kerak emas degan narsa bo'lsa, ozgina bu yerda ham har taraflama yengilliklar bo'ladi demoqchiman. Hozir buni ishlayapmiz, biz ishlayapmiz, hech qanaqa natija yo'q. 2000 odam, 6000 dan odam mayib majruh, mana menga kecha ham kitob tumanidan telefon qildi. Bu bir qonunlarni ham qayta ko'rib chiqish kerak. Bosib ketgan, nogironman, haydovchiga hech qanaqa chora ko'rinmadi deydi. Odamni hozir bosib ketib, hatto o'ldirib ham ehtiyotsizlik chorasi deb u yuribdi ko'chada. Ana shuncha inson buni bir sal o'ylash kerak deb u. Chunki hozir mashinani bosib ketsa ham bo'ldi, ish nima qilmasa ekanda, kechirim so'rab ehtiyotsizlikmi? Shunga izoh bering. Lekin chet elda birovni o'ldirib ketsangiz, mashina bosib, tamam u ichib o'tirsa ham u qotillik darajasida ayblanadi. Hech shuning uchun bilasizku, mana Yevropada 40 km 30 km Helsinkidan 0 o'lim darajasi piyodalar ichida 3tagina bo'pti avtohalokat. O'lim bilan tegasi turibdi-yu, fikrida shu narsa bordi. Qonunni buzish u halokat ular uchun. Biz ham endi shunga intilishimiz kerak. Intilish uchun katta harakat kerak. Juda ancha odamlar jalb qilish kerak buning uchun. Xo'p, endi mana sizlar ko'proq shuning ichida yurasizlar. Nima sabab 6000 shuncha bu juda ko'pda endi. O'lim bilan tugashi mumkin edi. O'lim bilan tugayapti ham. Nima bu sabab nima? Mana oldin aytardik-ku, hali boyvachchalar yerdan oyoq uzilganlar nomersiz ham yurardi 90-yillarda. Ular sizlarga bo'yin ham sinmasdi, guvohnomasini ko'rsatardi, qora qo'yolardi. Hozir nima sabab bo'lyapti? Hozir mana shu yuqorida yo'l transport hodisasining sabablarini aytib o'tganlarga shunga qisqa qo'shimcha qilmoqchiman. Marhamat. Mana Toshkent shahar miqyosida oladigan bo'lsak, oxirgi 10 yillikda transport vositalari soni 91.5% ga oshdi. 10 yillikda, oldingi yilga nisbatan. Shu 10 yilga nisbatan. Shuningdek, aholi soni ham 18.8% ga Toshkent shahridagi aholi. Avvallar 10 yil oldin Toshkent shahridagi mavjud postblok postlardan 30 ming 25 ming 30 mingga yaqin mashina kirgan bo'lsa, hozir 300 400 mingga yaqin mashina kirib chiqyapti sutka davomida. Shuningdek, bitta ma'lumotga o'rin qaratishdan so'rayman, e'tibor qaratishdan, mana 5 yillik yo'l transporti hodisalarini Toshkent shahri miqyosida tahlil qilganimizda 5 yilga nisbatan yo'l transporti hodisalarining umumiy soni 58% ga kamaygan. Yo'l transporti hodisalarida vafot etganlar soni Toshkent shahrida 50% ga, 113 tagiga. Tan jarohat olganlar soni ham 62% ga keskin kamaygan. 5% ga pastga tushish tendensiyasini ko'ryapmiz. Shuningdek, bolalar ishtirokidagi sodir etgan yo'l transporti hodisalari ham 5 yilda umumiy soni 180 tagiga 68.2% kamaygan. Endi yuqoridagi ularga javobgarlik masalasida, qonunda belgilangan javobgarlik masalasida bevosita mana tahlil qiladigan bo'lsak, uzr, bevosita sodir etilgan yo'l transport hodisalarining mana Toshkent shahrida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining 201-tasi yoki 57% bevosita piyodalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalarini tashkil qiladi. Endi yani piyodalarning aybi bilanmi? Yo'q, bu yerda aynan piyodalar ishtirokida sodir, piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari. Buni o'zi tahlil qilinganda aynan 200 bittadan 123tasi yoki 51.7% bevosita piyoda yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotganligi natijasi sodir 51%. 51%. Bu o'rinda shu aytib o'tmoqchi edimki, qonunchilikda, ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda ham, jinoyat javobgarlik to'g'risida kodeksda ham bevosita piyodalarga nisbatan
javobgarlik belgilangan. Harakatlanish jarayonida agar piyoda avariya holatini sodir etadigan bo'lsa, bevosita ushbu yo'l transport hodisasi piyodaning aybi bilan sodir etiladigan bo'lsa, unda yetkazilgan zarar o'sha oqibatiga qarab turib ma'muriy javobgarlik, shuningdek jinoiy javobgarlik ham hattoki odam o'limi bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, ozodlikdan mahrum etishgacha bog'liq jazolar belgilangan. Birorta misol keltira olasiz? Mana ko'ramiz, haqiqatan ham domla. Shundoq piyoda qo'lida telefon, chiziq yo'q. Bemalol o'tib ketyapti-da, endi bechara haydovchilarni ba'zan yuragi yorilib oborib bordyurga urayapti, simyog'ochga urayapti, chunki u birdaniga odam oldidan chiqib qolsa bu dahshatli. Mana shunday holatda chet elda qanday, bizda qanday? Piyodani mas'uliyati, chunki u o'zi shunga sababchi bo'layapti. Haligi siz aytgan to'siqlardan oshib o'tadi-da, o'sha yerga avaz bishat qilib beradi. Qamam, qamam, marhamat. Bormi shunaqa holatlar? 18-chi moddasi bevosita piyodalar yo'l qatnovi qismini belgilanmagan joydan kesib o'tganlik holat bo'yicha 2019 yilda 80 mingdan oshiq piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan bevosita yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan 2020 yil davomida asosan pandemiya bilan bog'liq bo'lganligi uchun 25 mingga yaqin piyodalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bu yilda esa yil boshidan 10 mingga yaqin 9502 piyodalarga nisbatan yo'l qatnovi qismini belgilanmagan joydan kesib o'tganlik uchun ma'muriy javobgarlik bo'yicha huquq buzarliklar bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish to'g'ri aytish kerak, to'g'risini aytish kerak. Jinoyat kodeksida yuqorida aytib o'tdim, 268-chi modda bor. Bevosita piyodani aybi bilan sodir etilgan yo'l transport hodisasida piyoda javob berish kerak. Yuqorida aytilgandek, u moddiy jihatdan ham qonun oldida ham o'sha belgilangan jazoga tortilishi kerak. Lekin amalda bormi shunaqa bir masalan? Amalda to'g'risini aytish kerak, bu modda hali to'liq o'zini ishlamayapti. Hali ishlatilmadi bu narsa. Yo, nima u ishlatilmasa qonun nima kerak masalan? Mana men ko'rdim, o'zim guvoh bo'lganman, piyoda chiqib kelyapti, to'siqdan sakrab, haydovchi uni bosmay deb oborib, bordyurga urib, mashinasi aylanib o'lib ketyapti. U o'ldi. Shunday holatda kimdir javob berish kerakmi? Savolga javob beraman sizga. Misol uchun men mutaxassisman, o'zim nima tergov bo'yicha. Onun için ciddi güçlü bir takas bu işin biri. Sizi piyadana ayıbını mı? Yok ki bana kadar haydi için ayıbını. Bu takas güçlü bir ise cay cay koyup ispatla beri alıydı. Haz bin ki öyle kası yönelişi var. Haz bana eğer tergün buna kası koyup çıksın. Ben bu yönelişte değil, bu yönelişte değil. Bitti yok. Hala tozun kelime gel. Bu nasıl ki cevap beri alıydı. Hala bitti. Yaş tizim bulma gel. Hala bom yaptı. Qachon ki tizim yani organizm chiqsa o'zingizsa bu mutaxassislar. Keyin siz aybdor qila olmaydi, yo shopir aybdor qila olmaydi. Shuncha konkret qonun o'ylab chiqiladi shunda. Qaysi paytda piyoda aybdor, qaysi paytda shofyor aybdor. Hozir qilsangiz bitta advokat keladi, yo to'xta, bu emas bo'lsa, bu odam tergovchi bo'l, tamam. O'zini fikrini ayta olmay qoladi. Shuncha hal tadbir qilinmadi, yo masalan nima bo'ldi? Shuncha bo'yotgan qaza 5ta 6ta darslar mana ko'rsatishadi, mana fakt mana bu yutib chiqdi, mana bunda o'sha yer berdi, mana bu piyoda aybdor. To'g'ri to'g'man, xuddi shunaqa. Hali tizimni o'rganib chiqilmagan. Buning uchun kirish kerak. Ichiga kirib turib, yaxshilab boshqatda loyihasini tuzish kerak. Mana advokat sifatida keladi-da, bitta material aytadi. Bu tergovchi ketadiki, mana buni oltin aytyapsiz deydi. Piyoda piyoda aybdor emas deydi, yoki piyoda aybdor deydi. Hali tizim to'g'ri bo'lsa, boshqasi ham hech kim unaqa qilib mukammal qila olmaydi bu narsani. Demak, bu boradagi qonun sizning fikringizcha hali hayotga tatbiq etilmagan-a? Chora hali ko'rilgani yo'q piyodalarga nisbatan. Mana shaxsan biz o'zimiz ham guvoh bo'ldik. Men Qozog'iston Respublikasida bo'ldim xizmat safarida. U piyodalar to'planib, ana undan keyingina o'tishyapti. Ko'pchilik bo'lgandan keyin, lekin mana bizani O'zbekistonda endi o'zim ham mashinada piyodalar o'tadigan yo'lakchadan. Yo'lakchadan, aynan yo'lakchadan. Mana bizani O'zbekistonimizda shu piyodalar yo'lakchasidan, lekin bitta bo'lsa ham u men piyodaman, yo'lovimda qatnashim kerak deb ular kutishmaydi. Ikkita uchta shaxs kutishmaydi, bir o'zlari o'tishadi. Natijada bu piyodani birinchi yo'lakdan kelayotgan ko'rish mumkin, ikkinchi yo'lakdan ko'rgan ko'rmasligi natijasida urib yuborish holati bo'ladi. Lekin mana hozir bizani ichki ishlar xodimlari tomonidan ham aytib o'tishyapti, piyoda yo'lida davom etib ketadi, lekin orqama-orqa kelib urgan mashinalar o'sha yerda qolib, o'sha yerda muhokamani boshlashadi. Lekin aynan piyodani aybi bilan bo'lganligini GAI xodimi keladimi yoki bulimi, hech kim uni isbot lamida piyoda yo'lida davom etib ketib bo'ladi. Mana shunaqangi holatlarda masalan o'sha piyodalar o'tish joyiga ham kamera qo'yish kerakmi-shu? Piyodani aybi bilan bu holat bo'lyapti. O'sha piyodani balki topib mana javobgarlik masalasini ham ko'rishi lozim deb topardim.
Marhamat. Piyoda yol transport hodisasi bo'ldimi, agar piyoda o'tib shikastlanmagan bo'lsa, shifoxonaga olib borilmagan bo'lsa, joydan ketib qoladi. Uni joyida uni shaxsni aniqlash imkoniyati yo'q. Shu sababdan ham muhtaram prezidentimizning 49-13 hozir qarorlari qabul qilingan. Bu bo'yicha Toshkent shahridagi mana shu aynan umuman yo'l transport hodisalari ko'plab sodir bo'ladigan hamda qo'pol qoidabuzarliklar ko'plab aniqlanadigan chorraha va ko'cha yo'llarga ularni to'liq qoida buzarliklarni aniqlovchi, to'g'risi o'sha piyodalarni ham qoida buzarlarni aniqlovchi kameralar o'rnatish masalasini tadbirkorlik subyektlariga o'tkazish. Birinchi martdan. Shu yerda bitta narsani aniqlab ketay-da, men yaqinda o'sha hali misol keltiramiz. Skandinaviya mamlakatlarida velosipedda uyali aloqada gaplashish taqiqlandi. Velosipedda. Chunki velosipedda ham halokat bo'lmasa ham oyog'i sinayapti ekan, qo'li sinayapti. Bizda aksariyat holatlarda men ham rulda yuraman. 99% odamda bemalol o'tyapti. Telefon va holanki nariyada u mashina kelyapti. U urvarish hech gap emas, u o'lim bilan, ajal bilan o'ynashyapti-da. Bunaqa bizda bir ta'sir choralari bormi? Yoki naushnik orqali. Ha? Yo, eshitib, u xayol boshqa joyda-da, lekin u yoqda mashina uchib kelyapti. Uni ham xayoli boshqa joyda bo'lishi mumkin. Bunga kim javob beradi? Piyoda da bitta shaxs aytiladimi yoki ko'pchilik aytiladimi? U bitta shaxs o'tgan bo'lsa, masalan, uni o'tkizmagan. Qoida bo'yicha. Albatta qonunchiligimizda, me'yoriy hujjatlarimizda piyodalarga nisbatan qonunchilikda belgilangan javobgarlik masalalari bor. Mana bu narsani aytib o'tmoqchiman. Hozir ham kasbim ta'kidlab o'tdim, respublika bo'yicha 200 mingdan oshiq piyodalarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik holatlari sodir etganligi uchun biz elektron tartibda chora ko'rdik. Mana bu xabarlar bor, o'tgan yildan boshlab planshet moslamalarini joriy qilganmizlar tizimga. Undan oldin demak piyodalarga nisbatan huquqbuzarlik holatlarini rasmiylashtirish jarayonlari bizda juda ham qiyinchilik tug'dirardi. Fuqarolarimiz mana yonida shaxsini tasdiqlovchi hujjat bo'lsa ham, shaxsini tasdiqlovchi hujjatim yo'q deb masalani qo'yadi. U inspektorimiz yaqin o'rtadagi ichki ishlar bo'limiga organlarga olib borish kerak shaxsini tasdiqlash uchun yo'l ochiq qolib ketadi, shunaqa masalalarimiz bor edi tizimimizda. Hozir mana tizimga axborot telekommunikatsiyalarni kiritish orqali shu joyini o'zida mana planshet moslamasini orqasida oddigina ismi sharifini aytgandan keyin tizim orqali uni shaxsini aniqlik kiritib, unga nisbatan holati bo'yicha elektron bayonnoma rasmiylashtirish imkoniyatlari mavjud bo'ldi. Mana 200 mingdan oshiq elektron tartibdagi ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bu nima degani ma'muriy bayonnoma? Qanaqa ta'siri bo'ladi? Ta'siri shuki, mana ma'muriy huquqbuzarlik kodeksimizga belgilangan moddalarimiz bo'yicha jarimaga tortiladi. Demak, yo'l transport hodisasini piyodalar ishtirokidagi oddiy narsadan kelib chiqadi. Oddiy shu huquqbuzarlik holatlarini mensimaslik holati bu yo'l transport hodisasiga olib keladi. Bir marta buzadi, ikki marta buzadi, uchinchi martasiga bir yo'l transport hodisasiga duchor bo'ladi. Ana shularni oldini olish maqsadida ana yuqorida hamkasim aytdi, Toshkent shahar misolida boshladik, hozir mana respublikaning keyingi boshlarimizga nazar tutilgan intellektual kameralar qo'yish masalasi yuzidan aniqlab turib, shu belgilanmagan joydan piyodalar o'tish holatlarini aniqlab, ularga nisbatan chora ko'rish masalalarini nazar tutganmiz. Yaqin o'rtada Xudo xolisi bu tizimimiz joriy etiladi. Men bir narsani aytmoqchiman, domila juda ham yaxshi narsani aytdi. Bu yo'l transport hodisalarini jamiyat kurashish kerak. Bitta yo'l harakati xavfsizligi emas, yoki bitta avtoyo'l tashkiloti emas. Hamma jamiyat orqali kurashsak, bu natijaga erishamiz. Endi asosiy sabablardan men bitta narsani aytishim kerakki, bizda ta'lim sifati. Ta'lim sifatimiz juda ham past. Mana oddiy statistikani berishim mumkin, mana 9684 ta maktabda bor yo'g'i 86tasi 0.9% da. 1% ham emas, 0.9% da harakat xavfsizligi sinfxonalari tashkil etilgan. Vaholanki oldin shu narsalar bo'lar, bo'ladi, chunki bu hayot mamot masalasi-da, to'g'rimi? Ha, 9155 ta mahallamiz mavjud bo'lsa, shundan 9tasiga 0.1% da yo'l harakatini o'rganish maydonchalari tashkil etilgan. Hozir mana bosh boshqarma tashabbusi bilan barcha rahbariyatga, hududiy boshqarmalariga topshiriq berildi. Mahalliy hokimliklar bilan birgalikda kelishilgan holda harakat xavfsizligini targ'ib etuvchi shaharchilar tashkil etish mahallalar kesimida. Bundan tashqari ta'lim vazirligi bilan kelishib, hamkorlikda ishlar yo'lga qo'yganmiz. Barcha maktablarda ta'lim sifatini oshirish, demak, immunitet yo'l harakati qoidalariga rioya qilish immunitetni bir yoshlikdan kuchaytirish masalasini qo'yish qo'ygan maqsad bo'lganmiz.
Endi ikinci masalamiz var. Albatta yo'l transport. Masalan, endi sizga bitta izohda domla kuchaytirish dediniz. Men endi yana bir misol keltiraman. Mana bugun Helsinki'da mana internetda turib 0% o'shani qo'yib qo'yinglar iltimos. 0% piyodalarning o'limi. 0 ishtirokida ham bo'lmagan, o'zi ham bo'lmagan uchtagina halokat bo'pti-da. Shularni deyapti, shunchalik qonqoniga singanki, ko'chada hech kim yo'q. Umuman mashina ko'rinmayapti. Lekin ta ko'k yonmaguncha piyoda bir qadam joyida deydi, kesib o'tmaydi deydi. Mana qanaqa ichki madaniyat. Ba'zan aytadi, endi bizani ham tanqid qiladi. Nuqul misol keltirasizlar deydi. Abza shu darajaga erishishimiz kerak-ku, to'g'rimi, noto'g'rimi? Mana endi qarang. Piyodalar, demak, buni juda ham jiddiy o'ylash kerak-da. Bu savolni ham shunaqa qo'ydik, shu hamma mas'ulmi degan savolga biz to'g'ri javob topa olmas ekanmiz. Hali xalq tilida gay vinovat, yo'l aybdor, man aybdor, piyoda aybdor desak, mana shu o'limlar soni davom etaveradi. Bu juda og'ir musibat kelaveradi oilalarga. Endi men hech eshitmadim-da. Balkim shuni sizlar eshitgandirsizlar. Mana mashhur mayli endi hamma ham o'zi betakror odam, hamma ham. Endi ba'zan mana u bir boshlovchi qizni mashina urib o'lib ketibdi, aktrisaning qizini bosib o'lib ketibdi Mercedes'da. Shuni ham bir jazolanadimi endi haligi? To'g'ridan to'g'ri qoida buzarlik qilib odamni o'ldiryapti. Yo uni ham bir qanaqangidir bir tirqishlari bormi chiqib ketadigan. Tanish bilish bilan, pul bilan. Masalan, men hech eshitmadim. Shu palon yilga kesilib ketibdi deb. Yo uni har xil bir yo'llari bormikin? Shu 2000 ta odam bo'lsa, 2000 ta odam javob berish kerakdi endi. Bu da Jinoyat kodeksida 266-modda belgilangan, nima aynan transport vositasi harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizlik qoidalarini buzish uchta qismdan iborat. Agar o'rtacha og'ir yoki og'ir tan jarohati bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa ham sanksiya ko'rsatilgan jazo, shuningdek, odam o'limi bilan bog'liq bo'lsa 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish, odamlar o'limiga sabab bo'ladigan bo'lsa 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish ko'rsatilgan, lekin bu amaliyotda to'liq ozodlikdan mahrum etish qo'llanilib kelyapti, mana yuristlar ham aytishi mumkin. Shunaqa bormi yo hech eshitmaymanda, men bemalol yuribdi deydi. Xatlar yozishadi, men endi hali ularga dog' tushirmaslik uchun. Lekin mana mansabdor shaxslarni nazarda tutyapsiz deb hisobladimman. Yo, endi o'sha qoida buzarlar deydik. Ko'chada hamma qoida. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ham muhokamaga o'rinli bo'ldi bu narsa. Aynan Toshkent viloyatini sudyasini ichgan holatida rulda bo'lganligini gay xodimi tomonidan to'xtatilgan, lekin u mansabdor shaxsligini aytgan bo'lsa-da, lekin unga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Bu narsalar, bundan tashqari u o'sha sudyaligini aytib, "Men sudyaman, menda rul haydash mumkin, ichgan bo'lsam-da, sen menga shu qo'yib yuborgin" degan gaplarni aytganligi sababli hattoki u sudyalik vakolatidan ham olib tashlandi. Yo, men boshqa narsa, men advokat sifatida mana o'tgan yil 2000 odam o'lgan. Mayli, endi shuni yarmi tasodifdir, haligi ehtiyotsizlikdir. Lekin yarmi men endi birovni o'zimni qoida buzarligi bilan birovni bosib ketsam, astagfirullah, astagfirullah, hech qachon unaqa bo'lmasin. Bu qotillikka tengdir. Shunaqa ishlar bormi? Lekin men hech shuni eshitmayapman-da. Ozodlik bilan mahrum qilinish holatlari ham bo'lyapti 5 yilda. Endi joyunaqa 7 yilgacha berishmayapti, lekin 5 yilgacha o'sha ozodlikni cheklash bilan birga bog'liq holatlari kuzatilyapti. Bundan tashqari, albatta, o'sha tan jarohat olgan yoki o'sha o'lim bilan bog'liq bo'lgan oilalarga moddiy yordam daj boquvchisini yo'qotganligi holati bo'yicha pensionniylardan, ijtimoiy ta'minotlardan yoki o'sha jabr ko'rgan tomondan undirib berish masalasi. Unda 3 yil 4 yilda imkoniyat topib bir deylik erka bola o'zini yo'qotib, hatto haydovchilik guvohnomasi yo'q, birovni bosib ketyapti, u xonadonga musibat kelyapti. 3-4 yilda chiqib ketaversa buni oldini olib bo'lmaydi-da, buni qandaydir bir qat'iy bo'lish kerak-da, to'g'rimi, noto'g'rimi? Qat'iy bo'lyapti. Mana Qudus aka, oddiy ijtimoiy tarmoqlarda Olmaliq hokimini o'g'lini juda tezlik bilan boshqargan rolda ijtimoiy tarmoqda juda keng tarqaldi. Bu holatdan mana otasini hattoki ishdan olinishgacha bo'lganlar yuz berildi. Endi bilmadim, nimagadir bu bizdagi hozirgi holat, jamiyat bong uradigan holat, 2000 o'lim, 6.5 ming mayib majruh, bu yaxshi emas.
Cinayet kodeksimizde 266. maddasında belgilenen cevapkarlık masalasını aittiler. Sudya halatga qarab, tergov materialiga qarab, demek qaysi holatda vafot etganligi, ya'ni piyodani aybi deyapti bu yerda, demak haydovchini aybi deyapti, lekin amaliyotda shunday holatlar bo'layapti-ku, ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanyapti. Mani o'zim ham ayrim sud ishlarida ishtirok etaman. Aynan shu bilan bog'liq ishlarda ishtirok etdim. Oxirgi demak 2020-yilda ikkita shunday holat bilan bog'liq ishda ishtirok etdim. 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi qo'llanildi aybdorga nisbatan. Aytmoqchimanki, yo'l transport hodisasini sodir qilgan hech qanday haydovchilik guvohnomasi mavjud bo'lmagan. Sudda aytayaptiki, otamga ovqat olib borish uchun yo'lini topadi, advokatlar o'rgatadi. Endi gap o'rgatishda emas, lekin javobgarlik chorasi. To'g'ri. Javobgarlik qo'llanilyapti, lekin siz aytgandek, hamma holatda emas, bunaqa ozodlikdan mahrum qilish jazolari qo'llanilish holati. 5 yil bo'lsa, qasddan qotillik qilsachi, bu ham endi buni nima deysiz, endi birov o'ldi, uni birovni erka o'g'li bosib ketdimi yoki birov pichoq urib o'ldirdimi, uni farqi yo'q, u farzandda aybi. To'g'ri, endi bu yerda ehtiyotsizlik orqasidan deb qaraladi bu jinoyatga. Qasddan piyodani urib yuborish yoki qasd qilish niyati yo'q haydovchini. Masalan, yo'ldagi ma'lum bir holat, yo'l chuqurligi yoki yo'ldan olib qochaman deb qandaydir yoki bo'lmasa mana kecha yaqindagi qorli holat misol uchun tayyor emas yo'llarimiz. O'shanday holatda ehtiyotsizlik orqasidan urib yuboryapti. Mashina tormozini bosyapti. Ayniqsa aksiga olib mashina tezlashyapti. Tormoz bosgandan keyin haligi muzlikda yer muzlagan tezlashib shunaqa yo'l transport hodisasi vujudga kelyapti. Haydovchi endi bu yerda qasddan qilmayapti-ku. Buni qasddan odam o'ldirishga tenglashtirib bo'lmaydi-da. Birov ichib endi bir gap uchun-da, men ichib rulga o'tirib odam o'ldirmoqchi emas. Lekin mas bo'lib borib u odamni bosib ketyapti. Lekin uni ham niyati bo'lmagan, choyxonadan chiqyapti. Ko'rgansa, shunday. Uch qahramonda 5 ta odamni bosib ketdi. U bir necha yil oldi. Esingizdami? 5 ta odam yo'q bo'lib ketdi. Endi shu ehtiyotsizlik endi hali bilmagan, unaqa qarasak, bu chet elda nimaga Skandinaviyada, Germaniyada nolga intilishyapti. Chunki unaqa narsa yo'q, haligi niyatim yo'q dedi. Kim niyatim bor dedingiz? Qizning gaplari gapiradi. Yo, to'g'ri, lekin niyat niyatda emas. Hamma bir-biriga tashamaski, har bitta soha o'zining ishini qilish kerak. Qudus aka, aytmoqchimanki, hozir jamiyat deyapmiz, ummiy gaplar deyapmiz, yechim har bitta vakolatli organ o'z zimmasidagi vazifalarni qilsa agar, shu narsalar ma'lum miqdorda kamayadi. Demak, nimadir ishlamayaptiki. Shunaqa ayanchli holatni biz oldida turibmiz. Hozir qisqagina reklama vaqti, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Yurtimizda zeleniy choy qishki tozalikni ikirlaringizga hadiya etadi. Sog'lig'ingiz bilan muammolardan charchadingizmi? Lamifaren mahsulotini yuqori qon bosimi va bosh og'riqlarda, oshqozon ichak xastaliklarida, qandli diabet va moddalar almashinuvini me'yorlashtirishda, jigar va buyrak xastaliklarida, vitamin va yod tanqisligida, bo'g'im xastaliklarida, yurak xastaliklarida, insult va infarkt kasalliklarining profilaktikasi sifatida iste'mol qilish tavsiya etiladi. Lamifaren mahsuloti 100% tabiiy bo'lib, tarkibida 40 yaqin mikro va makro elementlar, vitaminlar va polisaxaridlar mavjud. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab mahsulotni yetkazib berish xizmati va mutaxassislar konsultatsiyasi bepul. 71 207 88 33 raqamiga qo'ng'iroq qiling va mahsulotga buyurtma bering. Bizning maqsadimiz odamlarni sog'lom bo'lishiga yordam berish. Lamifaren, biz bilan yanada sog'lom bo'ling. Bakteriyalarni yo'q qiladi va jarohatni og'riqsiz davolaydi. Yododen Summit Trading. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan ekofojia bilan yuzma-yuz qolgan shahar. Nurpay sog'a sal aqldan ozgan. Endi bu yerlarga nafaqat dengiz, odamlar ham kelmaydi. Shurlanibdi biz u ham. Ovulimizda boshqa ish yo'q, bilasan-ku. Orol bizni, ajalimizni istayapti. Bu yerlardan yo ko'chib ketib, yo o'lib qutulamiz.
Ket bolam. Bu yerlarga boshqa qaytib kelma. U ketdi. Oradan yillar o'tib, yana ketish uchun bobosining ta'ziyasiga qaytdi. Bu yerda esa uni muhabbat va yangi mo'ynoq kutib turardi. Mo'ynoqqa? Mazaq qilyapsizmi? Aydinlar, chechaklar tark etgan zaminga yana ezgulik shabbodalari kirib kelgani haqidagi film. Kecha qushlardan ayrilgan mo'ynoqqa, bugun umid qaldirg'ochlari qaytgani haqidagi film. Bahorini unutgan ulusga uyg'onish faslini olib kelgan yangi zamon haqidagi film. Aydinlar, yangi mo'ynoq, yangi O'zbekiston haqida. Tez kunda. Smaylik vitamin C bilan viruslardan saqlaning va immunitetingizni oshiring. Massa Smaylik. Chuqursoy ko'ngilochar maishiy xizmat ko'rsatish biznes markazi va xo'jalik mollari savdo majmuasining 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi qavatlardagi savdo do'konlari va ofis uchun xonalar sotilmoqda va ijaraga berilmoqda. Mana hozir ko'rib turgan joyingiz hammasi shu 1-chi bosqichda ishga tushgan do'konlar. Atrofida shotda biznes markazi uchun kerak bo'ladigan barcha qulayliklarga ega bo'lgan joylarimiz sotilmoqda va ijaraga berilmoqda. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 968 78 40, 93 kodi bilan 388 12 50. Yurtimizda Zelenoy choy qishki tozalikni kirlaringizga hadiya etadi. Xo'p, endi mana men so'rovnomaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Xudoga shukr, aksariyat odamlar barcha mas'ul deyapti. Bu demak, jamiyatimizda bir boshqacha tuyg'u shakllanyaptiki, chunki hammamiz birga mas'ulmiz. Endi sababi nima masalan? Shuncha avtohalokat, bir kishining o'limi jamiyat uchun endi bu oila uchun demaylik, jamiyat uchun katta yo'qotish, oila uchun musibat. Nima bilimi yetishmayaptimi? Madaniyati yetishmayaptimi? Yo yo'llar hammasi o'ydim chuqurmi? Nima sabab? Chunki sababi bo'lish kerak-ku. Yoki bular haligi haydovchilik guvohnomasini bir qandaydir yengil yelpi qo'lga kiritayaptimi? Kimlar ko'proq shu sodir qilyapti? Masalan, biz qaltirab yuramiz. Madaniyatsizlik bilan birovni mensimaslik. Ko'chada. Chunki katta sabab bor. Bu aniq. Misol uchun shoshadaning yo'l bermaydi, madaniyatsizlik bor va birovni mensimaslik bor. Faqat o'zini tanish. Uni tarbiyasi yo'q. Faqat tarbiya qilish kerak, maktabdan tarbiya qilish. Hozir akademiya aytadilar, uspet qilolmaymiz, sizlarga emas, bu boshqa tashkilotlar shu qo'yish kerak maktab tizimiga. Maktabda o'rganish kerak shu narsani. Faqat shu boshqa narsa yo'q. Bular ham ishlasa qilar, boshqa ham ishlasa. Qaysi toifadagi ko'proq? Masalan, yoshlarmi, kim bir tahlillar bormi masalan? Marhamat. Toshkent shahri miqyoslanadigan bo'lsa, yo'l transport hodisalarini yil davomida 890 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lsa, o'shandan 316 tasi, ya'ni 35% ni bevosita 20 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan shaxslar tomonidan sodir etilgan. Sabab? Sabablari ham ichida sabab bo'lish kerak edi. 20 yoshdan 30 yoshgacha ko'proq, ko'proq qiziqqon yoshlikdan. Ha, ayrim shunaqalari ham bor, o'zini bosmaganlari ham bor, uni tan olish kerak. Buni bizlar yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining ko'rsatmasi asosida xavfli guruh 1ga kirgizganmiz. Xavfli guruhlarni, ya'ni 20 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan haydovchi guvohnomasi bor Toshkent shahridagi haydovchilar hammasi ajratib olingan, ularga nisbatan rasmiy ogohlantirish bilan bog'liq, ya'ni suhbatlar bilan bog'liq profilaktik ishlar olib borilmoqda. Balkim ularni o'sha rulga o'tirishdan oldin guvohnoma oladi-ku. Shu guvohnomani talablariga javob beradigan bilim va ko'nikmalari yetishmas. Chunki bu mumkin emas, asosan yoshlar avtohalokat ko'p bo'lib, ha? Bu gapingiz jon bor. Hali yetib bormi masalan, sizlar tekshirasizlar, to'xtatasizlar, bilimi yetadimi shularni? Endi boshqacha qilib aytganda, xalq tilida aytganda, mabodo shu haydovchilik guvohnomasini yengil-yelpi yo'l bilan, tanish bilish bilan olib, ko'chada qaltirab yurib, gaz desa tormozni bosib yuboradigan, tormoz desa gazni bosib yuborib, halokatlar sodir bo'lyapti. Shunaqa holatlar bormi yo'qmi degan men savol qo'ymoqchiman. Kim javob beradi bunga? Marhamat.
Haydovchilik guvohnomasini olish uchun belgilangan tartibda o'quv muassasalari mavjud. Bular o'sha faoliyat bilan shug'ullanish uchun litsenziyaga ega. Bularga o'ziga davlat talablari qo'yilgan, o'qitish tartibi hammasi toifalar bo'yicha darsliklar o'tib o'qitadi, amaliy mashg'ulotlar o'tadi. Undan keyin ichki imtihonlar qabul qilingandan keyin, ya'ni o'quv tashkilotining o'zida ichki imtihonlar qabul qilingandan keyin ularga tugatganlik to'g'risida guvohnomani beradi. Undan keyin ichki ishlar idoralariga, ya'ni yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga imtihonlarni topshirish uchun nomzodlar boradi. Yo'q, hammasi bor. Shu sifatlimi? Agar sifatli bo'lmasa, demak ularni bilimi yetarli, bizaga o'xshab zo'r hali o'qitilgan faqat qiziqqonligi ekanda. Hozir inson omilini, ya'ni hozir aytayapsiz, YLP oladimi haydovchilik guvohnomasini deganingizga, inson omilini cheklash bo'yicha hozir qaror loyihalari ishlab chiqilgan. Prezidentimizning 4913 sonli qarori bilan ham hozirgi kunda xususiy sherikchi, xususiy tadbirkorlarni jalb qilgan holda ularga amaliy nazariy imtihonlarni inson omili cheklangan holda avtomatlashtirilgan avtodromlarda olish bo'yicha qaror chiqqan hozir prezidentimizning qarori 4913 sonli. Bu bo'yicha hozir qaror loyihalari ishlayapti. Yaqin kunlarda inson omili cheklangan holda imtihonlarni olish tartibi joriy qilinadi va o'quv muassasalarining nazorati ham avtomatlashtirilgan tizimga o'tadi to'liq. Xo'p, ularni bilimi yetarli bo'lsa, siz aytgandek, men savol qo'yishda bizdan. Domla, nimaga buncha 6,5 ming bu ko'chada yurish hozir bir frontda yurgandek bo'lib qolyapmiz-da, mana bu ko'chada. Go u yoqdan o'tib ketadi, go bu yoqdan jaq qaltis bo'lib qoldi hozir. Endi aybni darrov o'quv muassasini tugatib, hozirgi kunda haydovchi guvohnomasini olganlar emas, yo'l transport hodisasini yosh kattalar ham sodir qilyapti. Faqat yoshlarga bog'lab qo'yish kerakmi, yangi olganlar? Ma'lum qismini ular sodir qiladi. Qolgan qismini yoshi kattalar ham. Yo, shuni sababini o'rganmoqchimiz. Ish stajı, ya'ni boshqarish stajı katta bo'lgan haydovchilar ham sodir qilyapti. Men ustozga so'z beraylik. Ustoz, mana o'tiring, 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 o'tiring. Mana siz ayting, shu bor. Mana hozir ham xabar keldi, bugun ham 3-4 kishi ming afsuski ertaga janazaga borishga to'g'ri keladi qishloqdoshlari. Bu fojiani hali biz anglab yetmayapmiz, chunki uzoqda-da. Nima sabab deyapsiz? Mana bilimi zo'r bo'lsa bitta qiziqqonlikka bog'lab bo'lmaydi-ku. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tayapsiz. Yo'l transport hodisasining sabablarini sanab o'tadigan bo'lsak, o'sha bilimsizlik, qoidaga rioya qilmaslik, tezlikni oshirish, oddiy yo'l harakat qoidalariga rioya qilmaslik eng asosiy sababi shu. Qolaversa, mana bizlarda har bir yo'l transport hodisasi tahlil qilinadi. Sabablari o'rganiladi o'sha yerda. Siz mana ta'kidlab o'tayapsiz, o'sha bilim yetishmasligi deyapsiz. Balkim degan o'ylayapman. Yo'q, bu ham bitta sabab, to'g'ri aytayapsiz. Bizlar mana tahlil qilib bordik. Mana shu paytgacha shu 2020 yilgacha birinchi marta imtihon topshirayotgan bolalarda, masalan, 100 kishi topshirayotgan bo'lsa, shundan 25 tasi o'ta olmagan. Chunki boyasi aytgandek, u yerda to'liq bo'lmagan. Hozirgi kunda 47-48% birinchi marta imtihon topshira olmayapti. Mana chunki sababi bizlar ularga qattiq talab qo'ydikki, mana shu imtihonlar qattiq bo'lsin. Oqlana bo'lsin, to'g'ri bo'lsin. O'sha bilgan bilimi bo'yicha imtihon topshirsin. Boyaga siz boshida ta'kidlab o'tgandek, palonchining o'g'li ekan, bu o'tib ketsin degan narsalarni yo'q qilish asosiy maqsadimiz. Qolaversa, hozirgi kunda mana bizning xodimimiz ta'kidlab o'tdi, inson omilini yo'qotish. Shu paytgacha to'g'ri imtihonlarda inson omili mavjud edi. Bizlar o'shani to'liq tahlil qilib, ichiga kirib, bitta-bitta o'rganib chiqib, inson omilini yo'qotish. Shu o'quv muassasasiga, maktabga, avtomaktabga kelgan kundan boshlab bitirib chiqib ketgunga qadar o'sha tinglovchi nazoratda bo'lish kerak. Hozirgi kun bizlar avtomaktablarda o'rgansak 30-40 hatto 50%gacha o'quvchilar o'qishga bormayapti. Ana sababi. Unda bilimi qayerda bo'ladi? Mana shuning oldini olish maqsadida buni hammasini avtomatlashtirishimiz kerak. Bu bo'yicha bizlar qaror loyihasini tayyorladik, yuqorida ta'kidlab o'tildi. Prezidentimizning qarorlari bor, bizning qo'limizda asos bor, 4913 sonli qarorlari qabul qilingan. Mana shu hamma narsani avtomatlashtirish. Inson omili bo'ldimi? Inson omili bo'lgandan keyin bu hech qayoqqa qochib qutolmaymiz, sabablar ko'payaveradi. Inson omilini kamaytirar ekanmiz, yo'l transport hodisalari ham o'z-o'zidan kamayadi. Shuning uchun harakat qilishimiz kerak. Faqat axborot texnologiyalarini joriy qilishimiz kerak. Yangi usullarni o'ylab chiqishimiz kerak. Inson omili bo'lmasin. Mana yana bitta narsani ta'kidlab o'taman. 50% deyapsiz, domla. Mana siz ko'p ko'rgan odamda, sizni men hamma xalq hurmat qiladi. Demak, shular kelmagan oldin borib haydovchilik guvohnomasini olardi. To'g'rimi yo'q, to'g'rimi? Xuddi shunday. Ana u ko'chaga chiqqandan keyin tayyor qotil qaysi ma'noda?
siz aytgan qasddanmas urib ketaveradi chunki maktabda o'qimagan, avtoshkolada o'qimagan. Ha desa men bilmabman dedi, gaz bosib varibman dedi, bo'ldi. Advokatlar unga topib beradi. Lekin odam o'lib ketyapti, odamlar o'layapti har kuni. Endi inson omili bo'lmagandan keyin boyagi o'quvchi majbur bo'ladi o'qishga. Shu yo'l harakat qoidalarini mukammal o'rganishga. Shu transport vositasini kerak bo'lsa iltimos qilyapti shu o'rgatuvchilardan menga yaxshilab o'rgatgin deb turib. Oldin yo'q, men bo'ldi. Pravon olsam bo'ldi derdi. Yo'q, hozircha yoshlarimizda ham yangi biliklar paydo bo'layaptiki, men yo'l harakati qoidasini bilishim kerak ekan. Bilmasam shunday hodisalarga to'g'ri kelib qolishim mumkin degan narsalar, fikrlar paydo bo'layapti. Bu yaxshi taraf ketyapti. Lekin qiladigan ishimiz juda ham ko'p. Kamchiliklarimiz ham juda ham ko'p. Bularning hammasini o'rganib, chora-tadbirlar belgilab boyaga aytayotganda avtomatlashtirish, avtomatlashtirish, yana avtomatlashtirishimiz kerak. Shu ko'chalardagi harakatni ham nazoratni biz hozir shunaqa katta oldimizga maqsad qilib qo'yganmizki, ko'chalardagi nazorat hammasi avtomatik tarzda bo'lsin. Shu iloji boricha bizlarning inspektorlarimiz yo'l harakati ishtirokchilari bilan, haydovchilar bilan muloqotni keskin kamaysin. Ularning orasida muloqot bo'lmasin. Ana kamera qo'ygandan keyin o'zimiz ham shunaqa mo'min bo'lib qoldikki, radar aytgandan darrov 50 ga ham tushirib qo'yamiz, 70 desa. Xuddi shunday fiksatsiya bo'lgandan keyin uning iloji yo'q. Onlayn tarzda markazga keladi, sizga avtomatik tarzda qaror chiqaradi, uyingizga xat borib turadi. Katta rahmat. Mana endi domladan o'rganish kerakda mana tahlilni. Qudus aka, nimaga 50% avtohalokatlar? Demak, bu yuzlab, minglab odamlarning o'limi o'sha yo'l harakati qoidalarini bilmaganlik tufayli sodir etilyapti. Chunki u o'qimagan, o'qimasdan darsga kelmagandan keyin oladi-da. Siz aytyapsizku 50%. Men endi uni sizning gapingizdan kelib chiqyapman-da. Endi hamma ham imtihon topshira olmagan. İmtihon topshira olmagan. Demak, o'qimagan o'shalar vaqtda. Lekin mikrofonni oling. Ta'kidlab o'tishimiz kerak, muqaddam bu narsa maksimum borsa 25% topshira olmasdi, chunki u yerda inson omili mavjud edi. Palancha akaning o'g'li ekan o'tkazib yubordi degan narsa bo'lardi. Ana shu jamiyatimizning fojiyasi mana shunda. Endi yana bitta savol sizga. Mana men hozir ko'zim yo'l harakatida, endi bizani haydovchilik madaniyatimizni ham o'ylashimiz kerakda. Agar shu xalq tilida gayi tursa, kamera bo'lsa, mo'min qobil haydaymiz, yo'q bo'lsa, hali sizning gapingiz bilan aytganda eshak mindi, bunaqasiga quvib o'tgan, madan signal beraveradi. Ayol kishi dovdirab qolsa, uni ustidan kulganday signal bosib, bularni ham bir o'ylashimiz kerakda bu. Ta'kidlab o'tdingiz. Sal o'pkamizni bosaylikda endi deyman-da. Birinchi sababi o'sha bilimsizlik bo'lsa, ikkinchi sababli qoningi hamma narsani biladi. Lekin bepisandlik. Mensimaslik. Mensimaslik. Madaniyati yo'qligi. Bu borada bizlar uni yana o'rganib chiqdik, o'rganib chiqib mana dasturlar bor, o'quv dasturlari bor, bu yerdagi ko'pchilik biladi. O'sha avtomaktablarda o'quv dasturlari bor. O'quv dasturlariga bizlar taklif berdikki, 10% o'quv dasturining 10%ini shu haydovchilarning madaniyatini oshirishga qaratilgan darslarni o'tish. Qabul qilindi, dasturlar tasdiqlandi. Hozirgi dasturda 10% mana shunga ajratiladi. Madaniyatga haydovchi haydovchiga qanday muomalada bo'lish kerak, qanday paytda yordam berish kerak. Mana bizlar bilamiz, yoshligimizda ko'chada bitta mashina to'xtab qolsa, 10 ta mashina to'xtab, nima yordam kerak? To'g'ri. Xuddi o'sha narsalarni bizlar haydovchilarni boshlayotganda o'rgatsak, kelajakda bu ham mana katta trassada ketyapti, o'zi 3 ta mashina o'tadi. Bittasi yo'lning chetiga chiqib ketgan bo'lsa, hozirgi agar o'sha madaniyati bo'lmasa, to'xtamasdan ketib qoladi. Vaholanki, o'shanga yordam berish kerak. Insoniylik tarafidan ham har tomonlama olib qarash kerak-da. Ayniqsa o'sha ayollar shoshadi-ku, signal bosadi, yana so'kinib ham o'tib ketadi-da. Men aytdim bu buni ham bir vaholanki o'sha joyda ayolga yordam ber endi, ayol kishi o'sha kimdidir xotini, kimdidir qizi. Endi sal dovdiraydi boshida. Tavba qildim deyman-da bu vallomatlar. Vaholanki buni ham tahlil qilib ko'rganmiz. Vaholanki o'sha dovdirayotgan o'sha belgilangan tezlikda ketayotgan bo'ladi. 70 belgilangan aslida. A bu nima deydi? Yuragida o'ti bor, tezroq borish kerak, shoshish kerak. U yerda 70 da emas, 110 da o'tish kerakda. Shuning uchun yo'lni ber deb signal bosadi, so'kadi. O'sha madaniyat bu narsa hammasi. Endi men boya bir o'zi kameralar to'g'risida ham savol qo'ymoqchi bo'ldim. Shu kameralarni insonomilni yo'qotish uchun endi byudjet ko'tarsa-da albatta. Hamma joyga qo'yib tashlash kerak. Bu borada ham fikrim, chunki bu bizni kafolatlaydi.
jarimani kamaytirish kerakdir. Chunki jarima oylikka qarab qilinish kerak. Men buni boshqa fikrim. Lekin o'sha kamera bizni bolalarimizni hayotini saqlab qoladi-da. Juda ham to'g'ri. O'sha hali quturganlar, yerdan oyog'i uzilgan, hali boya hali paloncha hokimni o'g'li necha yuz millionlik mashina u albatta yerda ish kerak-da. Albatta odamlarni bosib o'tib ketish kerak. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Yuqorida men aytib o'tgandek, prezidentimizning 49-13 sonli qarori qabul qilingan. Bu qarorga ko'ra xususiy sektorni shu yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashga, ya'ni o'sha ko'chalarga siz ta'kidlab o'tganingizdek, kameralarni o'rnatishga ham jalb qilish, o'sha tadbirkorlarimizning imkoniyatlaridan foydalanish. Hozirgi kunda bu borada Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasi tayyorlandi, Vazirlar Mahkamasida ko'rib chiqilyapti. Bu 11 ta vazirlik bilan kelishildi. Qanaqa kamera qo'yilish kerak, qaysi joyga qo'yilish kerak, bular hammasi o'sha qarorning ichida o'tgan. Xudo xolasa mana shu 5-6 kun ichida Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilinadi. O'sha yerda xususiy tadbirkorlarni ham yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga jalb qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Rahmat. Endi bunga jamoatchilik har xil fikr bildiryapti. Endi bu oshkoralik zamon, lekin kamera bor joyda odam xotirjam bo'ladi. Chunki farzandingiz maktabga o'sha piyodalar yo'lakchasida o'tganda kamera borganda bo'lgan joyda haydovchi qo'rqadi. Chunki siz aytgandek, oldingidek telefon qilib, palonchaka, men Quddus Azamovman, meni shtrafimni yoki sizga telefon qilsam o'tkazib yubormaylar, u degan narsalar yo'qmi endi? Bizlarning asosiy maqsadimiz yo'llarda yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasin. Fuqarolarimiz bevaqt halok bo'lmasin, o'lmasin, jarohat olmasin. Mana shu bizning eng asosiy maqsadimiz shu. Mayli, Kanada bilan bog'lanmoqchi edik, mayli, biz sal kechikdik. Bitta, ikkita bo'lar ekan avariya, tasavvur qilasizmi? Mana madan, lekin tezlik 40. Mana Helsinki'da 40, balkim buni ham o'ylash kerak. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tayapsiz. Bizlar ham o'sha xorijiy tajriba. Balkim 60 qilarmiz, chunki odam o'lmasa bo'ldi-da. 10 minut kechib borarmiz. Hamma plus minuslarni o'rganib chiqilyapti. Men misol uchun Germaniya, shu Yevropa mamlakatlarini o'rganib chiqqanimizda, bizlar hozir boshlagan ishlarni ular 50 yil oldin boshlagan. Er rahmat. Lekin bizlar harakat qilamiz, bizlar tezlanishni kattaroq qilamizda, qadamni katta olamiz, marrani katta olib, buni bizlar 50 yilda emas. Buni kechiktirib bo'lmaydi. Kechiktirib bo'lmaydi. Bir kun ham kech, bir kunga ham kechiktirib bo'lmaydi. Faqat olg'a yurishimiz kerak. Harakat qilishimiz kerak, ongini o'stirishimiz kerak, tarbiyalashimiz kerak, harakat xavfsizligini ta'minlashimiz kerak. Marhamat. Mana hozirgi kunda avtomobil yo'llari qo'mitasi bilan hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda bizda yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida foto video fiksatsiya qilish moslamalari o'rnatilyapti. Bu demak 2020-yilda Toshkent Ohangaron yo'nalishimizda 16 ta shunaqa fiksatsiya kameralar o'rnatgan bo'lsak, bu yilga 73 ta rejalashtirganmiz. 5 ta yo'nalish bo'yicha. Bularni ma'lumcha bu ham qanchadir qismi yo'l harakat transport hodisalarini oldini olishga siz yo'l vakilisiz. Endi sizga ham endi bu siz uchun emas. Juda ko'p avtohalokatlar yo'l quriladi, asfalt qilinadi, o'yiladi, yana asfalt qilinadi, yana o'yiladi. Boya Xurshida savol berdi. Biz yo'l uchun to'laymiz-ku, yig'im bu qayoqqa ketadi degan savol ham bo'ladi-da. To'g'ri, endi shuni qanday bu avvalo yig'im qanaqa? Men o'zim ham tushunmayman. Bu biz benzin olayotganimizda yig'ib olinadimi? Shunaqa bir hisob-kitob bormi? Ha, endi har bitta o'sha yoqilg'idan, keyin tranzitlardan tushadigan yig'imlar bor. Endi biz yo'llarni ta'mirlayotganda asosan 13 tonnaga rashot olamiz-da. Har bitta o'ziga tushadigan nagruzka, ya'ni bizda hozirgi kunda asosan yo'llarni buzilishiga katta sabab bo'layotgan bu katta og'ir texnikalar. Bularni ham qanaqadir bir nazoratga olinsa, albatta yo'llarimiz sifatli muddatda xizmat qiladi deb. Endi kechirasiz. Germaniyada bir yo'l qurilsa 50 yil yetar ekanda. Zada quraveradi, ketaveradi, quraveradi, o'ylayveradi. Siz quryapsizmi? Korxona quryapsizmi? Yo'lga ham javobgar qilib qo'yish kerak bular. Ha. Mana shu yurgan territoriyasiga javobgar qilish kerak katta mashinalar. Yo'masam bular qilmaymiz deydi, anti katta mashina yurdi deydi. O'zini javobgar qilish kerak qurilish tashkilotida. Marhamat.
Assalomu alaykum. Chunki bu ham bog'liqda. Bu bog'liq iloji yo'q. Avtohalokatlar buni bir o'ylashimiz kerakda. Juda chuqur o'ylanish kerakda. Kompleks. Juda ham yo'llar nosozligidan ham ko'p kelib chiqyapti-da. Mana tunnellarda, masalan, tunnellarda juda ham katta chuqurlarga tushishadi haydovchilar. Natijada shu chuqurni yo'l mashina yo'ldan chiqib ketyapti-mi, boshqa transportga borib urush holati bo'lyapti. U ham o'sha yo'l chuqurligidan, nosozligidan, avtomashinasidan o'zidan mashinasi baloni yorilib ketib zarar ko'ryapti. I boshqa mashinani borib urush holatidan zarar ko'ryapti. Bu holatda kim javob beradi? Shunda fuqarolar, haydovchilar qayerga murojaat qilish kerak? Bu holatda o'zi tartibi bor. Ya'ni avvalo ichki ishlar xodimlarini, o'sha GAI vakillarini chaqirib, akt tuzishadi. Aktni demak, sudga taqdim bo'ladi. Sud o'sha yerda ko'rib chiqib, sarsongarchilikda yana qog'oz masalan sudga bo'lguncha 15 kun vaqt o'tadi. Sizga savol qo'yilyapti, masalan, yo'l. Bular yo'lga uchun yig'im pul to'lasa, yo'lda o'sha avariya bo'lib, chuqurga tushib ketib, mashina deylik, pachoq bo'lsa yo birovni ursa, shunda kim bunga zararni qoplab beradi degan savol ham bor-da bu yerda. Ayniqsa bu narsalar tunnellarda juda ham ko'p. I tunnellarimiz juda ham qorong'i. Endi hozir mana yo'l ta'mir talabini ko'p muhokama qilinyapti. Masalan, oxirgi 4 yil, 5 yil ichida bizda 40 ming kilometr yo'l ta'mirlandi. Endi bu o'zi 184 ming kilometr yo'limizda bo'ladigan bo'lsa, asosiy qismi, demak, muddatini o'tab bo'lgan. Muddatini o'tab bo'lgan. Oxirgi 5 yilda anchagina yo'llarimiz yaxshilandi. Bosqichma-bosqich hammasi endi birozsa achinarli holat nimada? Mana siz mutaxassisku, men ham ko'raman. Ular ham rosa ishlashadi, asfalt qilishadi, ko'chib ketadi, asfalt qilishadi, lekin Germaniyada boya endi bari misol keltiramiz-da. Sovet davrida qilingan betonka bor Sirdaryoni u yoqda. Hali turibdi-da. 70 yil bo'lmasa ham, ha 60 yil bo'pti betonka. Esingizdami, betondan qilingan plitalar. Jizzaxga boradigan yo'llarda o'shalar turibdi-da. Savolingizga o'z javob berasiz, nimadan deb. Hammasi nima taqiladi hammasi? Kamchilik unisi qo'shmaydi, chaqichilik ko'p qo'shmaydi. O'sha sifat kamaygandan keyin sifatini o'rniga boshqa joyga ketadi. Marhamat. Bu yo'l inshootlariga shikast yetkazish, uni saqlash bilan bog'liq masala ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda, jinoyat kodeksida ham ko'rsatilgan, lekin shuni aytib o'tish kerakki, mana hozir bular aytayotgandek og'ir oqibatli, umuman oqibatlarga sabab bo'lgan yo'l transport yo'l bilan bog'liq holatlar ham yo'q emas. Bor. Bor. Aybi bilan yo'l aybi bilan bo'ladiganlar ham eshitdingmi? Bu yerda va o'rgangan aynan men o'rgandim jinoyat javobgarlikni. Kodeksda ko'rsatilgan dispozitsiyasi normani o'rgandim. Ushbu moddani u yerda bevosita mas'ul shaxs tomonidan yo'lni saqlash degan joyi qolgan. Yo'q. Men o'zim xorijiy tajribadan Belarusiyani jinoyat kodeksini o'rgandim. Moskva, Rossiyani o'rgandim. Aynan u yerda yo'lni saqlash degan tushuncha kiritilgan, ibora kiritilgan. Tushunyapsizmi? Inshootlar bu yo'l belgilari, boshqa-boshqalarga shikast yetkazish boshqa masala. Lekin aynan yo'lni saqlash bilan masala ko'rinlyapti hozir bu yerda. Yo'lni saqlashga jinoyat kodeksida normada aynan kiritilmaganligi sababli mas'uliyatim shunga yarasha. Agarda bevosita mana hozir ochiqni aytish kerak. Mana men hozir yo'l harakati xavfsizligi bosh Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshqaruv o'rinbosariman. Unga qadar 14 yil davomida tergov organlarida tergovchi lavozimida ishlaganman, lekin amaliyotda ko'rganim yo'q. Men o'zim shaxsan yo'l tashkilotlarini jinoiy javobgarlik masalasini tortilganlik. Shu sababdan Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hozirda bevosita jinoyat kodeksidagi ushbu moddaga normaga mas'ul shaxs tomonidan yo'lga mas'ul bo'lgan shaxs tomonidan yo'lni saqlanishi degan norma kiritish uchun taklifini berdik biz hozir. Mana ko'rdingiz, amalda bo'lmagan. Agar amalda bo'lgansa, keyin yo'lni saqlashga ham e'tibor beriladi. Takomiliga yetkazilmagan. Keyin men esimdan chiqmasam bitta masalani ustoz muhokama qilmoqchiman o'zim. Mana hozir bekatlarni o'zi bekatlarda jamoat transporti to'xtash kerak, to'g'rimi? Hozir ularni hammasini do'kon qildik. Bechara yo'lovchilar siqib chiqarildi. Oldin o'rtasini qoldirishuvdi, baraka topkir tadbirkorlar o'rtasini hozir ombor qildi. O'zi asli bekat bu yo'lovchilar kutadi jamoat transportini. Hozir ular bir chekka-chekkada turadi, endi noqulay juda. Endi kep yengil mashina to'xtayapti. Bu yoqdan yo'nalishsiz taksi kep to'xtaydi. Avtobus haydovchilari kep ana o'sha yerda butun haligi
hamma janjalni uyasi bo'lib qolyapti-da. Bu ham juda katta noqulaylik keltirib chiqaryapti-da. Shuni siz qanday izohlaysiz? O'zi bekatda yengil mashin to'xtab turishi mumkinmi? Avtobus bekatlari haqida gap ketyapti. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bu avtobus bekatlari jamoat transporti to'xtash uchun yo'lovchilarni chiqarish, tushirish uchun belgilangan maydon. Yo'l harakati qoidalarida ham aniq belgilab qo'yilgan. Bu yerda qanday transport, jamoat transport vositalari to'xtash kerak. Boya ta'kidlab o'tganimdek, yo'lovchilarni olish kerak, tushirish kerak. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bundan tashqari o'sha joylarga bundan adashmasam transport vazirligining buyrug'i ham bor. Bundan maqsad o'sha joylarni saqlash, obodonlashtirish maqsadida qo'yilgan edi. O'sha bekatlarda ularni bekatlarda birinchi o'rinda shu yo'lovchilar uchun sharoit yaratish ko'zda tutilgan edi. Aslida. Lekin shunaqa to'g'ri tashkil qilingan bekatlar ham bor. Agar yo'q desak noto'g'ri bo'ladi. Bunaqa ham bekatlar ham bor. Lekin o'sha tadbirkorlik darajasi yuqori bo'lib ketgan tadbirkorlarimiz tomonidan sharoitni faqat o'zlari uchun yaratib olgan joylari ham bor. Lekin bu o'sha joyda shaxsiy transport jismoniy shaxslarga tegishli shaxsiy transport vositalarining to'xtashi, o'sha yerda to'xtab turib ichkari turish albatta noqulaylik yaratadi. Bu noto'g'ri deb hisoblaymiz. Bu yerda yo'l harakati qoidalarida ham belgilangan, o'sha belgilanmagan joyda to'xtaganligi uchun 327 belgi deymiz, boshqa deymiz, sariq chiziq deymiz. O'sha qisqasi boshqa transport vositalarining to'xtashi yerda taqiqlanadi. Bunga ularga nisbatan ma'muriy choralar belgilangan. Buni hozir statistikasi ham bor. Bunaqa holatlar juda ham ko'p aniqlanyapti bizlar tomonimizdan. Lekin yana bitta narsani aytishimiz kerak, shu boya madaniyat haqida gapirdikki, o'sha madaniyat bo'lmasa, bu yo'l harakati xavfsizlik xodimini har bitta bekatga qo'yishimiz imkoniyati ham yo'q. Yo'q. Buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Bu to'g'ri bo'ladi, faqat biz muammodan qochish ma'nosida aytayotgan emasmiz. Bor, ochiqchasiga gaplashamiz dedingiz boshida, o'sha ochiqchasiga to'g'ri bor muammoni ko'taryapmiz, o'shani bizlar bahona qilishimiz kerak emas, sababini aqtarishimiz kerak. Aybdorni axtarishimiz kerak emas, sababini aniqlab, uni bartaraf etishimiz kerak. Mana shunda bizlar o'ylagan niyatimizga erishamiz. O'sha boya yana misol keltirishdan birini ko'rib fikr qildik-ku, o'sha o'zimizni ichki madaniyatimiz shu darajada bo'lish kerakki, biz GAI xodimi endi xalq tilida bormi, yo'qmi, kamera bormi, yo'qmi, yo'l harakati qoidasini buzishni o'zimizga or deb bilishimiz kerak. Xuddi chet eldagidek. Ha bo'lmasa bularni ko'zini shamg'alatib buzaveramiz. Uni bular hamma joyda bizni nazorat qilish imkoniyatiga ega emas. Marhamat. Agar mumkin bo'lsa, hozir mana juda ham ko'plab fikrlar bildirildi. Yo'lovchi sifatida, haydovchi sifatida fikr bildirmoqchiman. Marhamat. Har doim ham haydovchi erta tongdan turib, bugun albatta yo'l transport hodisasini amalga oshiraman, kimnidir uraman degan niyatda chiqmaydi. Har doim ham yo'l transport hodisasini amalga oshirgan haydovchi uquvsiz omi emas. U oliy ma'lumotli, yo'l harakat qoidalarini kuchli biladigan odam bo'lishi mumkin. Muammolar zanjirida mana yarim soatdan beri kuzatyapman. O'sha men aytmoqchi bo'lgan omil kiritilmadi. Ya'ni insonning haydovchining ruhiy holati. Bugun mana bariyeri bir tomonida ichki ishlar tizimi xodimlari, xususan davlat avtomobil nazorat xodimlari turibdi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda bevosita haydovchi bilan aynan davlat avtomobil nazorat xodimi o'rtasidagi muammolar, mushtlashuvlar trendga aylandi. Ba'zan kapotni ustida ko'ramiz, ba'zan jismoniy kuch ishlatib haydovchini qayergadir olib ketishmoqchi bo'lishadi. Endi savol bermoqchiman. Siz 20 daqiqa asabini buzgan haydovchi keyingi 10 daqiqani avtoulov boshqaruvida qanday o'tkazishi mumkin? Har doim ham davlat avtomobil nazorat xodimi haq bo'lib chiqayotgani yo'q. Oddiy misol, mana yaqinda Toshkent viloyati yuz bergan hodisa. Haydovchi maxsus videoni suratga olib, qoida buzmaganligini va unga nisbatan tuhmat amalga oshirilganligini amalda isbotlab berdi. Davlat avtomobil nazorat xodimi esa qoida buzishi mumkin bo'lgan potensial hududga haydashini buyurib, ana o'sha yerda protokol tuzishga harakat qildi. Haydovchining zukkorligi bu yerda uni qutqarib qoldi. Yo'q, protokolni siz meni to'xtatgan joyda tuzasiz. Hozir ayni vaqtda qoida buzilishi mumkin bo'lgan hududda turman, lekin siz meni qayerda to'xtatdingiz deb vaziyatga oydinlik kiritib, oxir oqibat o'sha yerdan chiqib ketdi. Nima demoqchiman? 15-20 daqiqa asossiz haydovchining kayfiyati buziladigan bo'lsa, uni ruhiy holatiga ta'sir o'tkaziladigan bo'lsa, u keyingi 10 daqiqa davomida avtoulovni boshqarayotgan vaqtda xayoli bir joyda bo'lmasligi mumkin. Kuchli affekt holatda bo'lishi mumkin. Ana shu holatda qoida buzishi mumkin, odam urib yuborishi mumkin. Bu muammolar zanjiri juda ham katta. Ana o'shalardan bittasi bevosita davlat avtomobil nazorat xodimi bilan haydovchining o'rtasidagi munosabat. Haydovchi doim ham nohaq emas. Haydovchi doim ham
yovuzlikni niyat qilib rulga o'tirmaydi. U ham yaxshi niyat bilan A punktdan B punktiga yetib olish maqsad qilib chiqadi. Lekin unga ta'sir qiladigan omillar bor. Ana shulardan biri unga qo'yilayotgan asossiz ayblovlar, uni asabini buzish holatlari. Juda ko'p holatlarda avtomobil nazorat xodimlari nohaq ekanligini bilib turib ham, haligi o'zbek xalqida bir gap bor, otdan tushsa ham egardan tushmaydi. Mojaro davom ettiradi. Chunki nohaq ekanligini haydovchi his qilsa, go'yoki uni imidjiga putur yetadi. Yo'q, unday emas. Ko'prik bo'lish kerak. Sizlar bilan bizning o'rtamizda ko'prik bo'lish kerak. Muammoni yechimi unga jazo berish bilan emas. Aksincha, xatosini tushunib yetishi yetkazish bilan yechiladi. Hozirgi kunda tan olish kerak. Davlat avtomobil nazorat xodimlari umuman tizim jazo mexanizmiga aylangan. Odamlar cho'chiydi, qo'rqib. Yo'q, bu yo'l bilan erishib bo'lmaydi natijaga. Haydovchiga u qilayotgan ish xato ekanligini to'g'ri yo'l bilan tushuntirish kerak. Jazo yo'l bilan emas. Men noto'g'ri deb bilaman mana shu gapingizni. Bu shaxsiy gapingiz, bu shaxsiy fikr, unga qo'shilmaslikka haqqingiz bor. Men gapirsam aylinmi? Sal ustozga ularni bevosita murojaat qiling. Yo, yana ozgina qudusiga. Yo, marhamat, marhamat. Qo'shimcha qilaman. Biz tahlil qilyapmiz, do'stim. O'tiring, o'tiring, domlar. Bemalol. Bir faktni qo'shimchadan olaylik. Bugungi kunda haydovchiga ayblov qo'yib, aslida noto'g'ri ekanligini kuzatgan holatlarimiz bo'lyapti-ku. Hozirgi suhbatdan kelib chiqadigan bo'lsak, haydovchi 100% nohaq bo'lib chiqyapti. Har qanday vaziyatda ham aybdor haydovchi bo'lib qoladi. Gapirsa maylimi? Boshqa narsa haqida men prosta o'zim, men bir nima aniqlik kirib ketay. Bizni bugungi ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad birovni ayblay emas. 2000 odam o'layapti. 6500 odam majruh bo'layapti. Bilasizmi, bir odamni yo'qotib qo'ysa odam qanaqa tushkunlikka tushadi? U tabiiy yo'l bilan hali umri vaqt soat yetib o'lsa uni ham chida ko'tara olmaysiz, lekin gulday bola, maktab o'qituvchisi, o'quvchisi, oila boquvchisi ertalab u ishga ketyapti, kechqurun u uyiga non olib kelish kerak, kvartplata to'lash uchun oylik olib kelish kerak. Yo'q. O'ldi u. Xuddi shunday. Sizni kelib astag'firulloh, mayli sizni emas, eshmatki birov urib o'ldirdi. Mashinasida, mashina ham pachak bo'ldi, mana ichkarida Matizda yonib ketgan o'sha ayol. Tiriklay yongan. Mana shuni sabablarini tahlil qilaylik. Nima bo'lyapti? Agar har bir holatda davlat avtomobil nazorat xodimi shu haydovchining asabiga tekkan uchun u borib Lasetti'ni urayapti desak, uni ham o'zini boshqara olmaydi. Bu kuchli ruhiy effekt holati. Bitta ikkita holatdir. Bu holatda ham jinoyat sodir etiladi. Bu uni oqlamaydi. Bu uni oqlamaydi, lekin sabab sifatida ko'rilyapti. Mumkin bo'lsa, kim sabab, mayli mayli, shu o'limlarda, bu fojia asosiy sababi nima deb o'ylaysiz? Sababi? Yo'q, sabab juda ham ko'p. Oddiy misol, mana hozir yo'l transport yo'l nazorati boshqarmasi kommunikatsiya bo'lish kerak deb o'ylayman. Chunki juda ham katta chuqurni mavjudligi bu potensial ro'y bermagan yo'l transport hodisasi. Biz buni aytdik. Aynan shu bular, masalan, oddiy misol, chuqur mavjud, lekin undan bir necha chaqirim nariyoqda davlat avtomobil nazorat xodimi turishi va uni shunchaki inkor etishi mumkin. Men o'ylaymanki, bu hali yuz bermagan yo'l transport hodisasi haqida albatta ularga xabar berilishi kerak. Marhamat, endi ustoz javob bersinlar, marhamat. Tanasi. Agar so'zda e'tibor berib tingladim deyapsiz, e'tibor bergan bo'lsangiz, men so'zimning boshida aytdimki, shu haydovchilarimiz bilan yo'l patrul xizmati xodimlarida orasidagi muloqotni qisqartirish degan narsani men aytib o'tdim. E'tibor bergan bo'lsangiz. Bu birinchidan. Siz ikkinchidan aytyapsiz, o'sha ko'chada turgan yo'l patrul xizmati xodimi uning ruhiyatiga ta'sir qildi deyapsiz. Lekin mana lavhalarni, lavhani mumkin bo'lsa hozir qo'yib beramiz. Lavhalarda siz ham biz ham kuzatyapmiz. Birinchi navbatda o'sha ikkala tomonda ham ayb bor. O'sha ko'chada turgan yo'l patrul xizmati xodimiga noo'rin xatti-harakat qildi, uning ruhiyatiga ta'sir qilmaydimi? Ta'sir qiladi albatta. Undan keyingi haydovchi keldi. Haqiqatan uning aybi yo'qdir siz aytayotgandir. Lekin ruhiy taligida turibdi. Shunaqa ruhiy ta'sirda turibdi. Unga sal bitta gap ko'p, ikkita gap ko'p, bittasi kam bo'lib qoladi. Bu ruhiy ta'sir emasmi? Bularning o'rtasidagi muloqot kelib, siz aytgandek, faqat haydovchi nuqtai nazardan qarayapsiz-da, bizlar optimal to'g'ri nuqtai nazardan qarashimiz kerak. Bu yo'l patrul xizmati xodimiga ta'sir qilmaydimi? Ta'sir qiladi albatta. O'rtada keyin boyagi siz aytayotgan janjal kelib chiqadi, boshqa kelib chiqadi, kapotiga osiladi, boshqa haydovchini yo'l patrul xizmati xodimining ustiga mashinani haydaydi, boshqa qiladi. Domla ham bir narsa demoqchi edi, marhamat shunday. Fikrim bu bo'lani fikridan misol uchun men qarshiman. Mana respublika bo'yicha nechta xodimlar bor? Bir kunda nechta marta nechta odam to'xtatdim bor? Umumiy 5000 ga yaqin shaxslar kim bor? 5000 ga shaxslar. Shundan bevosita ko'chada ishlovchi xodimlarimiz 3000
3000 ming atrofida. Ana endi xalq bilan o'sha bir-biriga to'g'ri keladimi? Gaplashib chiqish xalq bilan. Yo'q. Endi har jabqada, har joyda jinoyatchilik ham bo'ladi. O'sha yomon faktorli odamlar ham bo'ladi. To'g'risi-da? Endi shu bolaga men misol qilib aytsam, hayotda mana svet bo'lmay qoldi. Sveti bor ishlamay qoldi. Xalqimizning madaniyati qanaqa bilan savol beraman masalaga. Qanaqa bir-birini urib o'ldirar kerak bo'lsa. Urush chapdan o'tqiz, o'ngdan o'tqiz qoida bor. O'zidan ongi o'zi madaniyatimizni rivojlantirsa, bu insonlarda ham misol uchun bu organda ham boshqa joyda ham hamma madaniy huquq bo'lsa, unaqa urushlar bo'lmaydi. Endi odamlar o'rganib qoldi hozir. Ha, yengil ekan deb mana videoni olib oldik, hamma bo'ldi. Bu o'zi uchrab qotgan joylari bor. Hamma narsa bitta taraf bilan o'ylash kerak emas. O'zingizlar ham o'ylinglar, o'zingizlarga ham savol beringlar. Xalq uchun, jamiyat uchun nima qilamiz mana hozir? Sababidan bittasini gapirdim. Sababi bugun barriera bir tomonida yo'l transport hodisalari yuz berish bo'yicha vakillar turibdi. Sabab juda ko'p domla, to'g'ri aytyapsiz. O'zimizda ham ayb bor. Men bitta omilni, bitta sababini aytdim xolos. Sabab mingta. Faqat bitta sababini aytdim. Endi boya ijozatingiz bilan o'sha videoni Andijondan endi bitta narsada masalan, meni shaxsan bular taniydi, bular taniydi, bular taniydi. Men to'xtatib, hujjatlaringiz deganda meni xayolimga boshqa narsa kelmaydi. Hujjatlarimni ko'rsataman. Menimcha 99% odamning xayoliga boshqa narsa kelmaydi. Lekin ba'zi holatlarda balki endi yangi avloddir. Dislokatsiyangiz qayerda? Uningiz qayerda? Biz shu guvohnomani ko'rsat desa ko'rsataveraman. Chunki yo, bu kishining mustaqil fikri. Fikrlarini men hurmat qilaman. Lekin biz bitta narsani tendensiya qilib olib chiqib qo'yishimiz noto'g'ri. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan haydovchilarni bir-biriga qarshi qo'yishni bas qilish kerak. Chunki Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatining ham maqsadi yo'lda avariya bo'lmasin. Haydovchining ham maqsadi, o'zingiz aytdingiz, yo'lda avariya bo'lmasin, to'g'rimi? Mana men sizni misol qilmoqchi bo'lsam, mana sizga o'xshagan desam xafa bo'lib qolmang. Men shu tendensiyani ijtimoiy tarmoqlarda ham men jurnal bosh muharriman, jurnalistman. O'zim juda ham bir teranlik bilan o'rganib chiqyapman. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimini va haydovchini bir-biriga ziddiyat taraf deb qo'yishni bas qilishimiz kerak. Chunki bu bizni birinchi ziddiyat qilib qo'yayotgani yo'q, ko'rgan narsamiz postanovka emas, real bo'layotgan narsalar. Nima dedingiz, bilasizmi? Siz aytyapsizki, yo'l transport hodisalarini haydovchilar aybdor deyapsizlar. Bunaqa fikr batta birorta odamni og'zidan chiqmaydi. Haydovchining uquvsizligi, madaniyatsizligi, qoidani bilmasligi haqida gap bo'lyapti. Ayrim haydovchilarni deyildi. Siz bitta narsani o'zbek xalqining maqolini unutmang, guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Masalan, nechta mana yaqinda statistik ma'lumotlarga to'xtadiladigan bo'lsak, respublikamizda farovonlik oshib, 10 odamga 4 avtomobil, 5 avtomobil to'g'ri kelayotgan ekan. Mana yo'l holatini gapirdik, yo'llarimiz juda ham yaxshilanib boryapti. Haydovchilarimiz ham, odobi ham, madaniyatimi ham, bilimi ham oshib boryapti. Lekin guruch kurmaksiz bo'lmagandek, o'sha o'pkasini bosolmagan haydovchi ham bor. Balki bilim darajasi yetishmagan yo'l patrul xizmati xodimi ham bordir. Balki qanaqadir tamagir xodim ham bordir. Men buni yo'q demayman. Lekin siz hozir juda bir noto'g'ri yo'ldan ketdingiz. Shaxsiy fikringizni hurmat qilaman. Yo'q, shaxsiy fikringizni hurmat qilaman. Lekin men hammaga murojaat qilmoqchiman. O'sha inspektor degan maqsadi yo'lda odam o'lmasin. Haydovchining ham maqsadi bir. O'sha inspektor ham xalqning o'g'li. Kimidir o'g'li, kimidir aziz nima deydi, turmush o'rtog'i va farzandi. Shuning uchun men yana bir Quddus aka e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Aytyapmizki, yo'l transport hodisasi yuz bermasin. Agar o'sha kameralarimiz bo'lsin, qarab tursin. Qarab tursa biz qoidani buzmaymiz, qaramasa qoidani buzamiz. Tan olasizmi yo'qmi? Chunki ana yoshlarda bitta narsa bor-da, mana Quddus aka chet elda bir misol qildingiz. Nima, piyoda uchun qizil chiroq yonib tursa, o'tmaydi. Mashin bo'lmasa ham o'tmaydi. O'tmaydi. Nimaga shunaqa qiladi, bilasizmi? 3000 yevro agar to'laydi, agar o'tsa. Kamera turibdi u yerda. Kamera turibdi. Kamera turibdi. Birinchidan, ikkinchidan unga shuncha falon pul jarima to'lash kerak bo'ladi. Men shu yerda yana bitta narsani ana qilmoqchimanki, ta'kidlamoqchimanki, odob masalasi, yo'l odobi degan tushunchani tayaga 3 marta qizil bilan chizib qo'yishimiz kerak. Yo'l odobichi siz aytgan o'sha inspektor bilan haydovchining ham munosabatiga ta'sir qilish kerak. Yo'l odobi. Sizdan uzr so'rayman. Mana qarang, gapim tugadi. Yo'q,
19:40'da bize de reklama, bazar münasebeti kısaca ki mülakatımız devam ettiramız. Yurtimizda zeleniy choy qishki tozalikni ikirlaringizga hadiya etadi. Smartbook arab tili kitobini chegirmada xarid qilib, umra safarga yo'llanmalardan birini qo'lga kiritishingiz mumkin. Imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Tilbook ortiqcha qiyinchiliklarsiz chet tilini o'rganing. Arkblok xalqaro qurilish savdo majmuasi. Savdo maydonchalarini arzon narxda xarid qilishga shoshiling. Ey, sendachi, Zizi bormi? Xotin, meva yeysanmi? Mening dasturxonim hamisha to'kin, chunki men Mechta margarinidan foydalanaman. Dasturxonim hamisha to'kin, chunki men Mechta margarinidan foydalanaman. Mazali mevali yoghurtli Kango, Kango, qani? Kango, Kango, qani? Ey, sendachi, Zizi bormi? Arkblok xalqaro qurilish savdo majmuasi. Savdo maydonchalarini arzon narxda xarid qilishga shoshiling. Imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Tilbook ortiqcha qiyinchiliklarsiz chet tilini o'rganing. Photoshop dasturini o'rganmoqchimisiz? Unda videomax.uz video darsliklarini xarid qiling. Kukmara idishlari ayollar orzusi. Kukmara idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan. Davr Bank 20 yil siz bilan. Starhouse'dan ajoyib imkoniyat. Endi siz 20 yillik ipoteka krediti asosida xonadon xarid qilishingiz mumkin. Hoffman. Hamma bob qulaylik. Biznes klasdagi Edison turar joy majmuasi. Deluxe shubhasiz mazali va nihoyatda foydali. Bolani yig'isi tingani yo'q. Malakni nega qo'yasan? Sarvar ajrashganiga xafa bo'lyapti. Axir, aka-ukamiz derdik. Aka-ukachilik tugadi. Aslida u otasi menga uylanganini kechira olmayapti. Nechchi marotaba aytdim Malakni o'z holiga qo'ygin deb? Agar Sharifga tegmaganida o'sha qishloqdagi biror bir yigitga tegib, allaqachon baxtli bo'lib ketgan bo'lar. U yoqda o'g'lim ham kashaya panchi. Men rosa bo'ldi. O'zbekiston telekanalida davomli premyera Malak. Malak. Dushanbadan shanbagacha har kech. Starhouse'dan ajoyib imkoniyat. Endi siz 20 yillik ipoteka krediti asosida xonadon xarid qilishingiz mumkin. Davr Bank 20 yil siz bilan. Hoffman. Hamma bob qulaylik. Biznes klasdagi Edison turar joy majmuasi. Nihoyatda foydali. Qani shunaqa? Kukmara idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan. Yurtimizda zeleniy choy qishki tozalikni kirlaringizga hadiya etadi. Demak biz jonli muloqotdamiz. Mana tanaffusda ham bahslar avjga chiqdi. Endi bu yerda har kim o'zini shaxsiy fikrini bildiradi. Mana savolnomada ham xudoga shukr aksariyat odamlar mana 249% biz foiz deb aytamizda, hamma mas'ul deyapti. 68% odam endi haligi u idora mas'ul, bu idora mas'ul deyapti. Bularni ham shunaqa fikrdagi odamlar bor, lekin aslida hammamiz
Endi bugun ko'rsatuvimizni yana bir bor maqsadini mana hozir bahs bo'ldi. Bu to'g'ri bahs. Mana shunaqa odamlar o'layapti ekan, bu borada nafaqat bahs. Biz qanday azob bo'lmasin yo'lini topib konsensusga kelishimiz kerak, murosaga kelishimiz kerak. Nimaga boshqa mamlakatlarda odam o'lmaydi, nolga intilyapti. Butun dunyo nol qat'iy choralar ko'ryapti. Bitta odamni o'limi bu jamiyat uchun, oila uchun fojia. Mana biz hozir 6,5 ming odam dedik. Qancha odam jarohat oldi? 6 ming. Ular qanaqa jarohatlar? Shular bu avtotravmada bo'ladigan, yo'l transport paytida bo'ladigan jarohatlar juda og'ir jarohatlar. Mana u yerda faqat bitta suyak yo ikkita suyak sinishi bilan o'tib qolsa ham mana bularning ko'pchiligi etapma-etap davolanish, uzoq yillar davomida davolanishga to'g'ri. Hozir zamonaviy tibbiyot rivojlanib ketdi. Operatsiyalarni tez qilib, yaxshi operatsiyalar qilib oyoqqa qo'yilyapti. Lekin o'shalar ham 3-ta 4-ta joy singandan keyin organizm boyaga aytilganda immunitet ham yetarli darajada bo'lib bitta joyiga yetmay qoladi bitishlarida. Bu degani qaytadan operatsiyalar bilan tugayapti. Tashqaridan, kosmetik tomondan juda dag'al-dag'al ko'rsatib bo'ladi. Dag'al-dag'al defektlar, dag'al-dag'al chandiqlar qolish bilan tugaydigan holatlar ko'p bo'ladi. Katta keyin xarajatda menimcha baribir. Xarajat tomonidan juda katta miqdor. Avvalambor o'sha ishsiz qolib ketadi. Asosan bunaqa jarohat olgan odamlar oilani boyaga aytganingizdek boquvchisi. Ular avvalambor sarf xarajat ham qilib qo'yadi. Buyog'iga keyingi tushumlar kamayadi, oyligi kelishi boshqa. Nogironlikka o'tib qoldim, faqat nogironlik bilan oilani boqishga to'g'ri kelib qolyapti. Shu joylarda yana ko'p mana ko'p yillik tajriba sifatida, masalan, kasal sifatida kasallarni qasida aytmayman. Boshqa tomondan kuzatuvlarim davomida aytamanda, mana yoshlar boyaga aytildi. Yoshlar ko'proq shu 20-30 yosh aniqa. Bu tibbiyot xodimi sifatida aytaman, malaka bu yerda malakaning kamligi. Chunki avval bilan hozir qanaqa bilmayman. Misol uchun etapma-etap berilardi B, C, D kategoriyada, misol uchun taksi xizmatini ko'rsatuvchi marshrutkan haydovchilar ma'lum muddat o'tgandan keyin yana egzamin topshirib keyingi etapga, keyingisi avtobusga o'tiladi. Bu boyagi yoshlarda bo'layotgan narsa ko'proq tajribasizlik deb aytaman birinchisidan. Hali o'quv yo'qda, malaka kamligi. Shu tomondan aytaman. Ikkinchi tomondan shu yoshlarga ham haqiqatan murojaatim bitta. Mani bu yerda boshqa tomondan kuzatuvlar davomida aytaman. O'sha avariya qilgan bo'lib qolgan yoki o'zi avariya qilgan odamni otasini tanirdim misol uchun deymanda, otasi gerdayib yurgan odam shunday cho'kib keladi. Bolammi, kelajagi ertaga nima bo'ladi? Bolam yurib ketadimi? Bolam o'zini boqa oladimi? Otani cho'ktirib, voy, balog'atga yetguncha ota-onani qaritib o'tdik. Hech bo'lmasa balog'atga yetib yoshartiradigan paytimiz yana qo'shimcha ota-onani qaritib qo'yadi. Uyida pardozsiz yurmaydigan ona umuman pardozsiz o'ziga qaramay uchib keladi. Bolam nima bo'ldi? Bolam nima bo'ldi? Ana fojia. Shundagacha. Mana bu fojia haqiqatdan. Ikkinchi tomondan aytayotdik, boya qotillikdek u bu bitta oilani boquvchisini yo'qotib, kimnidir beva, kimnidir yetim qilib qo'yotdikmi? Qotil o'sha avariya natijasida bizga sababchi bo'lib kim bo'lsa, bu qotildan battar. Endi obrazli qilib aytilyapti-da, obrazli qilib. Yana bir tomondan aytib o'taman, boya aytildi. Mana bu yerda ham aytilyapti, bitta o'lgan, u o'lgan, hamma o'zini qishini qilsin. Haqiqatan jamiyat bo'lib bu yerda kurasha bilishimiz kerak. U kuni ijtimoiy tarmoqda yoziladi, haqiqatan palon davlat mavzusi eslay olmayman. 120 dan oshiq ketayotganda avariya bo'lib o'lsa, janoza o'qilmaydi. Ana boyaga aytganda juma mavzularida aytilish kerak. Demak, o'zingiz o'qidingiz-a shuni? Men o'zim o'qidim. 120 tezlikdan oshiqda avariya qilib o'lsa, janoza o'qilmas ekan. Ana suitsid dinda mumkin emas o'zini. U birovni ham o'ldiradi. O'shaning uchun hech kim 120 ga yetotdi o'zi. Tashqaridan qaragan odam ana qovatida uni nega oshirmaysan? Siz mana shunaqa bizada janoza o'qilmaydi. 120 dan oshiqda o'lsam janoza o'qilmaydi. Marhamat. Bu borada ruxsat bersangiz. Bosh ustiga. Davlat yo'l harakati xizmati asosiy maqsadi bu, ya'ni xavfsizlikni ta'minlashdan tashqari va shu targ'ibotga urg'u berib olib borish. Nima uchun bu asosiy yo'l harakati ishtirokchilarini madaniyatini ko'tarish uchun, madaniyatini rivojlantirish uchun, nafaqat haydovchi sifatida, nafaqat piyoda sifatida va bu madaniyatni siz mana aytib o'tdingiz, maktablarda, mahallalarda hozir olib borayotgan targ'ibotimiz nafaqat shu tashkilotlarda bo'lib, bu targ'ibotni
ota onadan boshlash kerak. Ular ota ona, ya'ni biz kattalar bolalarga namuna bo'lishimiz kerak. Shu bu borada yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasida fevral oyida 2020-yilda axborot xizmatini qoshida multimedia markazi tashkil topgan bo'lib, multimedia markazi tarafidan ko'pgina mana lavhalar o'zimiz tayyorlaymiz, chunki biz shuni ichida yuribmiz. Biz buni negizini ko'rib turib, ya'ni mana shu yo'l harakati davomida yo'l transport hodisalari sodir etilganini, shuni asosiy sabablarini ko'rib, shundan kelib chiqqan holda targ'ibotni boshida bizni albatta sabablarini ko'rsatib, lavhalarni ko'rsatib, mana fuqarolar, mana keng omma ko'ringlar, hozir umuman yopiqlik yo'q, biz ochiqlik, shaffoflikka o'tganmiz. Mana hozir bular ham ko'rsatuv davomida aytdilar, haydovchi yoki aybi bo'lmasa yoki bir yo'l patrul xodimini aybi bo'lib turib, shu narsa ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketgan bo'lib, mana kim haq, kim nohaq. Albatta, nohaqlar har doim jazoga tortiladi. Jazosiz qolmaydi. Bu haydovchi bo'ladimi? Bu piyoda bo'ladimi? Bu yo'l patrul xodimi bo'ladimi? Nohaq umuman qolmaydi har doim. Biz oshkoralik sharoitida yashashga va ishlashga o'rganishimiz kerak. Boshqa yo'l yo'q. U hammaga tegishli. Demak, o'sha posta turgan odam ham bilish kerakki, demak, kimdir kamerasi bor. Har bir gapimni yozib oladi. Masalan, bizaga ham uchrashuvga keladi televideniyaga. Biz ham ishonchimiz komil, yozib oladi, murojaat qiladi, qachon kelay deydi. Agar shuni masalan men kechiktirsam yoki bir yolg'on va'da bersam, ertaga u shuna bo'yicha talab qiladi, chunki sharoit endi shunaqa. Mana shu sharoitda yashab ishlashga o'rganishimiz kerak. Yo'l patrul xodimlari respublika bo'yicha 4600 ta body kameralar bilan ta'minlanib, ularni fuqarolarga qulayliklar yaratish maqsadida planshetlar bilan ham ta'minladilar. Ya'ni mana shu vaqtda ilgarida qog'oz, yozuvlar ular chetga olinib, hozir hammasi innovatsion texnologiyalar orqali ular rivojlantirilmoqda. Bu hammasi mana hozir bular jamoatchilik, faol jamoatchilikka ham bir fikr beraylik, marhamat. Aziz Israilov, Udu Channel Telegram kanalimiz bor. Nima deb ataladi Telegram kanalingiz? Участники дорожного движения Узбекистана, деген, Узбекистан yo'l harakat qatnashchilari. Hozir biz bir temadan sal chiqib ketdik-da mavzuda, ko'rsatuv mavzuda. Nima qilish kerak? Asosiy maqsad hozir nima qilish kerak bu to'g'ri? Misol uchun hozir kimdir haq, kimdir nohaq, mikrofon ishlayapti. Ishlayapti mikrofon. Kimdir nohaqligi uni ham hal qilsa bo'ladigan instrumentlar juda ko'p. Sud deysizmi, ariza bilan mana vishistoyashi organga kelasizmi? Ana qilishadi, ko'rib chiqishadi uni albatta. Hozir bu yerda asosiy maqsad nima qilish kerak vaziyatda. Birinchi o'chirib men o'ylaymanki, odamlarni ongi o'zgarish kerak. Men o'zim shaxsan Sergeli tumanida yashayman. Hokimiyat bo'ladimi, dornadzor bo'ladimi, mana bevosita respublika yo'l harakat xavfsizligi xizmati bilan men ishlayman. Iltimos qilganman, buqvalni o'tgan haftada metro ko'cha qurildi, bilsanglar topshirildi. Yo'l belgilari yo'q. Bo'lsa ham chala. O'shalarni yolg'on bo'lmasa 3 kunda hal bo'ldi. 4-1-1 belgisi qo'yildi. Razvorot taqiqlangan. Men o'sha joyga ko'zim tushganda o'sha znak yo'ligida пожалуйста, разворот qilur. Sen mantiqan razvorot formasiga ham bilib turibsan, shu razvorot noto'g'ri o'tdi. Lekin po zakonu sen narushit qilmagansiz. No, hozir 4-1-1 znak turibdi, lekin o'shanga ham amal qilmaydigan haydovchilar sanasiz 100 tadan hajob 40 ta chiqadi. Bu birinchi o'chirib. Jamoatchilik nazoratini instrumentini berib qo'yishibdi qo'liga. Misol uchun narushaniyani ko'rdingmi, jo'nat, пожалуйста. U опять-таки bu majburiy emas. Это как fuqaroning pozitsiyasi. Maqsad agar tegida muammolarni yechish bo'lsa, har bir fuqaro uni bajarish kerak o'z vazifasini. Men deb shunaqa deb o'ylayman. Lekin
pishxot masalasida uzr ancha anaqa qildi. Yo'q, bermayman. Pishxot masalasiga keladigan bo'lsa, kecha men hayron qolgan narsam, guruhimizda shu muhokama bo'ldi, ayni pishxot masalasida ko'p odamlar nima fikrida ekan? Haydovchi shaxsan haydovchilik guvohnomasini o'qib olgan, butun javobgarlik haydovchida ekan. Odamlarning fikri bu. Men hayron qoldim. Men hozir shu narsani jiddiy aytyapman. Chunki qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Pishxotga xuddi haydovchi qatori yuklatilgan vazifalar bor. Hammamiz ko'chaga chiqqandan keyin yo'l harakati ishtirokchisimiz bo'ldi. Bizni hech kim o'sha ozod qilmaydi. Yo'lga chiqqan odam, ko'chaga chiqqan odam o'ziga vaqti ongiga sig'maydigan narsa bo'lish kerak deb men qoida buzishi mumkin emas degan qat'iyan anaqasi bo'lish kerak fikri. Farqi yo'q, u piyoda bo'ladimi, haydovchi bo'ladimi. Bir narsa bor, aytdiki, sharoit ham bo'lish kerak. Misol uchun men bular bilan qancha muhokama qilganimizda shu belgini qo'yinglar, shu ko'cha tartibga keladi dedim. Afsus. Belgi qo'yilsa ham, belgi qo'yildi, 120 ta belgi qo'yildi, ikkita ko'chani o'ziga 120 ta. Har birta ko'chani o'zim shaxsan kontrol qilib chiqdim. Belgi qo'yilgan, lekin amal qiladigan haydovchi juda kam. Mana do'stlar, nima deysiz endi? Masalan, bunga nima deysiz? Yo'q, bizani guruhi pozitsiyasi shunaqaki, men hech qachon na haydovchini, na inspektorlarni tarafini olmaymiz biz. Bo'ldi. Endi bularni ham shaxsiy fikri, chunki men ham ko'raman. Agar bitta oddiy haqiqatni hozir ustoz yakunlab berasiz. Agar biz o'zimiz yo'l harakati qoidalariga rioya qilsak, mayli yo'l qanday bo'lishidan qat'iy nazar, tezlikni oshirmasak, qizilda o'tmasak, piyodalar haligi kechirasiz 50 ga kirgan ayollar ham 1.5 metrlik to'sindan mana unaq qilib o'tadi. Uni men hayron qolaman 20 metr nariyoqda palasa turibdi piyodalar o'tadi. Uzur... Piyodalar madaniyat bilan o'tsa qat'iy taqiqlash kerak. Piyodalar o'tayotgan paytda 99% bilan quloqda telefon. U mashina kelyapti, ajal kelyapti nariyoqdan. Bilib bo'lmaydi u mashina to'xtaydimi yo'qmi. Aytganingiz to'ppa to'g'ri. Men hozir mana Navoiy ko'chaga mashinani qo'yib keldim. O'sha yerdan piyoda keldim. 99% piyoda quloqda naushnik, signalni ham eshitmaydi. Eshitmaydi. Boshqani ham qarang, pishiq. Bu nima degani? Yo'l ichasidan o'tish bu yerda tursin. Bu qonundan taqiqlangan. Bironta matbuot o'qish, prospektlar, gazeta o'qish, naushniki, telefon taqiqlangan qonunan. Lekin именно piyodalarga ko'rilayotgan choralar sal masala. Misol uchun masala emas, ko'rilmaydi deb qo'ya qoling, chunki yo'q, haydovchini misol uchun men endi haydovchini bir deganda identifikatsiya qilsa bo'ladi-da, mana davlat raqam belgisi bor, bo'ldi. Qatga qochma, Qoraqalpoqqa ketib qolmaysanmi? Davlat raqam belging bor. Yana bitta uzr, o'sha yo'l belgilari polностью, mana chiziqlar hammasi agar javobga talabga javob beradigan bo'lsa, men buni nima bilan solishtiraman? Tasavvur qiling, oppoq top-toza xona. O'sha yerga bir axlat tashlashga uyalasiz. Lekin o'sha yo'l chiziqlari zo'r bo'lsin, haydovchi ham uyaladi o'shandan. Amal qiladi o'shanga. Sharoitga rahmat. Siz endi mana vaqtimiz yakunlanib qoldi. Men so'rovnomada ishtirok etgan barcha vatandoshlarimizga men minnatdorchilik bildiraman. 308 ta odam ha degan bo'ynimizga olishimiz kerak degan, lekin haligi buni boshqa idoralar qilish kerak. Yo'q, men javobgar emas degan odam, demak bu bunda ham nuqtai nazari o'zini fikri, lekin ko'chaga chiqdikmi, ruldamizmi, piyodamizmi, yo'l harakati ishtirokchisimiz. Demak, yana bugungi ko'rsatuvimizni boshiga qaytsak, demak 2000 ga yaqin odam vatandoshlarimizdan biz o'tgan yili yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaganligimiz sababli o'z-o'zidan bo'lmaydi odam. To'g'rimi? Qaysimizni xatoimiz, beparvoligimiz 300 ming odam o'libdi gadjetlardan foydalangan uchun bir yilda dunyoda. Mana aloqa 300 ming odam, bizada ham o'sha aksariyati hozir yoshlarning quloqida telefon piyodalarni kesib o'tishdi. Shuning uchun bu bugun endi buni bir ochiqchasiga muhokama qildik. Juda ham to'g'ri. Mana siz o'zi bizani ko'rsatuvimizga mantiqiy yakun yasadingiz. Buni butun jamoatchiligimiz birgalikda
Haydi bloga taşamazdan birbirimizge karama karşı bu meslemana ustası oldun. Hamamız yol harekette kaidelerge rüaya kılış madeniyetini yükseltirişimiz gerek. Çünkü bu milletimizde yüzü. Koçada çeteldeki maşinelerde bazen çekkege tutturadı. Nemege tohtap kalksam otu alışsın dedi, salsan cep olsun dedi. Bu yan bizde madeniyetimiz. Her sahada. Şunun için bunu bula ayıplar, bula ayıplar olmaz. Biz demek targıbat, taşvikat işlerini kuşaytırışımız gerek. Demek bu baradaki mülakatlarımız bugün ve biz yine de devam ettiremiz. Bugün kursatı cemaatçilik bile işleş gerek. Sizde adamla kuprak çıkış gerek. Çünkü kursatıdaki iştirakiniz için iştirak etkenler hamması ya biz katta rahmet deyimiz. Muhterem teli tomoshabinlar, şunun bilen bugün kursatımızı yakunlayımız. İtibarınız için rahmet, hayır, selamet bulunlar.